o'zbekiston tarixida iste'molchilni ustidan bunchalik kalaka qilgan bunchalik kulgan birorta tashkilot bo'lmasa kerakku uzavtomoors xohlaganini qilyapti anavi fermer yo dehqon tarvuzi bu yil sotilmay qolsa yo piyozni narxi tushib ketib qolib pul olmay qolsa u uzato motors qarayotgani yo'qku e og'ayni o'xshamay qolibdi mayli uch to'rt oydan keyin berasan demayaptiyu oldindan to'lab qo'y deyapti to'g'rimi gap muammoni hal qilish haqida ketmaydida shu muammoni hal qilsa yechiladi u muammoni ko'tarayotgan odamni o'zini hal qilib qo'yishga harakat qilinadida bu bilan muammo yechilib qolmaydiku uylar isimaydi ba'zan qishda bilasizmi issiq suv kelmaydi ba'zan lekin o'shaning uchun pul to'laysiz sifat dabdala lekin pulni to'lashingiz kerak nega ular bizni ustimizdan kulishi kerak bilasizmi qozog'istonda og'aynilarim bor tanishlarim bor rossiyada bor boshqalar kuladi rosa ustimizdan bizni qanaqa shartlarda avtomobillar <laughs> olishimiz qanaqa shartlarda ba'zan kreditlar olishimiz eshitib kuladida otamiz oylik olganlarida oyliklar bir qo bir yarim qop unga yetardida mana shu tilimni oqibatida o'qishdan ham haydalganman bir marta ham bo'lganman o'rtoqlar rasul guherbayev sehrgar emas ikki yoshgacha bola puli masalasini respublikadagi har bir oilaga o'sha ikki yoshgacha bolasi bor hammaga ge berish kerak degan puli deyishadiyu endi or aytganda uni berish kerak hozir afsuski bu amaldagi tizim korrupsiyalashib qolgan ya'ni odamlarga haqiqatdan muhtoj bo'lganlar qolib ketib uncha muhtoj bo'lmaganlar olyaptida chunki tartib amaldagi hayotdan juda yam uzoq gaz o'zbekistonda qachon qora xalq uchun yonadi iltimos javob bering yo buni gazchilardan so'rash kerak ichi toza bo'lmagan odamlar mas'ul lavozimlarda o'tiribdi ta'lim sifati umuman qolib ketadida umuman boshqa ko'chani spirtir yo'lni tozalab qo'y oddiy aytganda soqqa qilish bosh maqsad bo'lib qolyapti agar palonchini o'g'li yoki bir puli ko'proq odam bo'ladigan bo'lsa unga qo'llamaydi jarima va yengil mani o'zimni otam mana man to'g'risi yashirmayman mani o'zimni otam reanimatsiyada svet o'chib qolganligi uchun sun'iy nafas olish yetmasdan o'tib ketgan olamlar qonunlar faqat zo'rlarga kelganda nima deydi uni foydasiga ishlatiladi degan avlodni yetishtiryapmiz yaxshi ishlab kelayotgan tadbirkorni topish juda ham <Sessizlik> <Sessizlik> qiyin bilasizmi qadamida korrupsiya hamma deputatlar ham yuz foiz to'liq o'zini ishini amalga oshiryapti deya olamizmi nima uchun deputat bo'lganini ham bilmaydiganlar bor man faqat oliy majlis deputatini aytmayapman jarimani o'sha borib hokimiyatga solish kerak lekin unga kuchi yetmaydi qo'rqadi a mana bu yerda уже ikki yuzlamachilik siyosat ya'ni qonunni qo'llashda ikki yuzlanmachilik sudga beraman degandan qo'rqish kerakda aslida a biza sudga beraman desa nimae kuladi amaldor <laughs> undan kattasiga bermaysanmi deydi chunki nimaga u biladida sud unga jazo bermaslini va o'zi bevosita unga ta'sir ko'rsata olishiga yuz foiz ishonchi komil o'sha odamlarni o'sha o'zini xalqiga o'zini millatiga shuni ravo ko'rib shu yerdan uni haqqini yeb hazm qilayotgan odamlarni man vijdoniga ketaman lekin qoyilman deyman yana qasr qasr uyda yashaydi ular qo'sh qo'sh moashinalarda boshqada ertaga nima deb javob berasan u yoqqa borganda bu bugungi kunda faoliyat yuritayotgan siyosat siz xohlagandekmi yoki qanday bo'lishi kerak man xohlagandak emas diqqat diqqat o'rta osiyoda ilk bor qandli diabet ya'ni saxar kasalligiga qarshi super yangilik alla diabet preparati siz diabetdan azob chekyapsizm sizni oyoqlaringiz og'riyaptimi ko'p chanqab hojatga ko'p qatnayapsiz sizga tabiiy o'simliklardan tayyorlangan alla diabet preparati yordam beradi dorixonalardan so'rang narxi atigi ellik ellik besh ming so'm atrofida ekraningizdagi raqamlarga murojaat qiling va malakali mutaxassislardan bepul maslahat oling <laughs> qanaqasiz aka yaxshisiz charchamasizmi qiynalmadingizmi assalomu yo <laughs> qo'yliqdan kelyotti <laughs> assalomuu laykum joyimiz zo'roqda qanaqasiz ishlaringiz yaxshi charchapsizi bitta pec xohlasangiz kepkam ham borxohlasangiz kepkada sizga qaysi biri qulay bilmadim bu kostyum shunda kepka bo'lmaydiku to'g'rimi baribir ha ha yo kostyum shunda bo'lmaydi yaxsh rasul kusherboyev aynan toshkent restoranini qidirib qiynalib topib keldilar bizlaga ham oson emas bizlaga ham yaqin manzil emas birozdan so'ng chiroyli suhbatni ko'rasizlar aniq ko'rasizlar albatta man yana bir marta ta'kidlab o'taman tashkent restorandi mana mijozlarimiz mazza qilishyapti tomosha qilishinglar ham mumkin bemalol tashrif buyurishinglar mumkin eng zo'r taomlar eng mazali taomlar bu ikkinchi sabab birinchi sabab bu yerda kutib olishlar muomala munosabatlar zo'r mana odamlar banketlar qilishyapti bemalol tug'ilgan kuninglarni ham qilsanglar bo'ladi shirinliklarni qaranglar bir ishlahani ochadigan shirinliklari ham bor biz suhbatni davom ettiramiz ketdik telefonni bez звук qilamiz bismillah ko'rganmisiz yo'q bizani kanalimizni Men ko'rganman anavi kuni oxirgi nomerilarni ko'rdim shekilli milliondagi bola rosa yig'lab yig'labmi sal bir ko'ngil anaqa qilib bir ko'ngil to'lqinlanib gapirgani bor ekan. yo'q, ekanbiz anaqa xotin kelinigiz ko'radida ko'rayotganda ovqat yeyotib ko'rib qoldim bir 15 minut kuzatdim. keyin ko'rdim Chotki tv e dedim shu akani aytgan kanali ekanku dedimda rosa ko'pchilik ko'rdi shekilli shunda man mana bunday yonga qo'yib qo'ydim или shunday qilaylikki icki cho'nhag bormi yo'q ichki cho'ntagi bor lekin bo'pti orqa qo'yib qo'yavering bo'pti telefon yo'qde yo'q deb o'ylab turaman omin alloh go'zal natija bergan nufuz bergan biza qilgan suhbatdan kimlarnidir yaxshi orzulari chiroyli niyatlariga umid paydo bo'lsa hamma ko'rayotganlarga katta rahmat allohdan faqat nufuzli suhbat bo'lishini so'rab qolamiz alloh hukur bor assalomu alaykum cho'tka tv kanali kuzatuvchilari bugungi yakkama yakka loyihamizga biz mehmon taklif qildik albatta hayot va albatta o'zlarini kasblari nuqtai nazaridan ko'p yugur yugur chop choplardan vaqt ajratdilar albatta bugungi suhbatimiz biroz o'zgacharoq noodatiy bo'lishi tayin man barcha barchanlardan iltimos qilgan bo'lardim suhbatni oxirigacha tomosha qilasizlar kimdir o'ylayotgan kimdir bermoqchi bo'layotgan savollarga javob topamiz bugungi mehmonimiz rasul kusherbayev assalomu alaykum bugungi suhbatimizdan avval biz hamma hamma suhbatimizda ta'kidlagan ichki nizomimizni ta'kidlab o'tmoqchiman rasulbek bugun siz bilan kechadigan suhbatimizni hech bir soniyasi hech bir lahzalari hech bir javoblari va savollari kesib tashlanmaydi aynan mana shu shartimiz sizga ma'qul bo'lsa menga mana shu shart ma'qul deya sizni va bizni kuzatuvchilarni orasida muxlislik darajasiga yetganlari bor ko'rishib olishingiz mumkin ma'qulmi shartimiz avvalo bo'ladi bo'ladi yaxshi shunaqa bo'lishi kerak ko'rishib olishingiz mumkin kim bilan muxlislar <güler> bilan ha assalomu alaykum yaxshimisizlar <güler> charchaman <güler> bu unaqa ko'rishmagandimda o'shanga rahmat ah, e'tibor uchun ho'p demak e, sizga beradigan savollarimizni boshlaymiz e, birinchi bo'lib e, sizni deputat sifatida sizni internetda xalqimiz e, jamiyatimizdagi muammolarni yechimini topishga harakat qiluvchi inson sifatida bilishadi agar imkon bo'lsa e, bugun rasul kusherbayev o'zi umuman kelib chiqishi dunyoga kelishi uni oilasi haqida birinchi savolni shuna qo'ymoqchiman man toshkent viloyati yangiyo'l tumanida tug'ilganman bir ming to'qqiz yuz sakson yettinchi yili yanvar oyida tug'ilganman qishloq hmm, joy qishloqda otamiz o'qituvchi bo'lganlar onamiz nima deydi medsestrani hamshira hamshira bo'lganlar hamshira bo'lganlar lekin keyin uyda bo'lganlar uyda o'tirib <coughs> biz bolalar bilan band bo'lib shu otamiz ishlardilar endi yani bolaligim to'g'risi qanday o'tib ketib qolgan man ko'p narsalarni olmayman sababi oson davrlar bo'lmagan bizni vaqtlari es, es, eslaganim birinchi shu nonga o'chirib turgan vaqtlarim esimda bo'ladi shu kupongami biz non olardik ertalab onam borardilar yomg'ir yog'ib ketardi keyin man boraman kichkina bolaman shu to'rt besh yoshlarim besh olti yoshlarimi bo'lsa kerak agar siz sayohat qilishni yaxshi ko'rsangiz va ta'tilingizni o'zingiz rejalashtirmoqchi bo'lsangiz aviasals xizmatidan foydalaning aviasals yordamida siz dunyoning istalgan nuqtasiga eng arzon nardda chiptalarni topishingiz mumkin telefoningizga ilovani yuklab oling yoki saytga tashrif buyurib keng funksional xizmatlar hamda avia chiptalar narxining xilma xilligi bilan tanishib o'zingiz uchun yaxshi variant qidirib toping aviasals tez va arzon sayohat shu navbat kutardi kechga yaqin kelib qolardi orada yoki abit vaqtimi bir kelib qolardi bir marta non shu talash bo'lardi shu kichkina buxanka nonlar ham bo'lardi shu nonga uzoq vaqt navbatga turganim esimda biz shu kimni uyida ko'p non bo'lsa shu şu, shuni uyida bayram bo'lardi biz shu davrlar esimda keyin uh, keyin maktab davrlariga maktablarga bor maktabga borgan vaqtlarimiz ham o'sha vaqtlari ham manimcha ko'pchilikka oson bo'lmagan shular qatori bizlarga ham shu nima deydi qiyinchiliklar bo'lardi endi o'qituvchi otamiz o'qituvchi edilarki keyin shu vaqtlarda oyliklar vaqtida bo'lmasdi masalan ikki uch oyni kech qolib kech qolib olarmidi man o'ylardim doim shunaqa bo'lsa kerak deb yo'q keyin keyin mana ulg'ayib ko'ryapmizki bu noto'g'ri bo'lgan ekan ya'ni har oyda odam oy ishlab tugatgandan keyin keyingi oyni boshida yoki shu oyni oxirida oyligini olish kerak ekan shuni keyin hayotda ko'rib ko'rib a, bo, şu, a kolu, bu o'sha paytlarda talabi bo'lgan ekan deb o'ylayman shu qattiqqo'llik bo'lgan bizlardi oilada endi otamiz qattiq qo'l edi balki shundanmi nima deydi ularni shu fe'l atvorida shunaqa bordiki bo'ladigan gapni dangalni aytardi qo'yardi bo'ldi u mavzuga ba'zan ikkinchi marta qaytib o'tirishni hojati bo'lmasdi biz qaytolmasdik ham u kishi bir marta gapirdi bo'ldi shu yetaredi v keyin shu toshkentdagi nafis san'at litseyi bor edi mana hozir hozirgi chilonzor metrosidan chiqib o'ngga yurganda ana shu yerda o'qishni davom ettirganman bu ikki minginchi yilda shu yerga kirib ikki ming beshna bitirib chiqib ketganmiz besh yil shu yerda o'qiganman yotib o'qiganmiz shu bir ikki haftada yo oyda bir marta uyga borar edik va shu davrlardan uyda uzoqda ota onadan uzoqda yashash mustaqil o'qish umuman hayot kechirish qanaqa ekanligini tushunib yetganmiz o'sha paytlar adashmasam o'n ikki o'n uch yoshlardan b boshlangan bo'lsa kerak ya'niki uydan uzoqda baribir oson bo'lmas ekan bolalik vaqtida aynan o'ynaydigan vaqtlarimiz yani, bo'lgan endi lekin biz shu o'qishda bo'lganmiz bu keyinchalik e, balki to'g'ri bo'lgandir lekin man o'zim o'sha e, vaqtlarda bu noto'g'ri degan manda tasavvur bo'lganki e, yaqinlardan uzoqda bo'lish yosh bola vaqtidan emas degan narsa bo'lgan va doimiy sog'inch shu uyga ketishga bo'lgan harakat mana shunaqa bo'lar edi va mana hozir agar o'sha toshkentga ikki minginchi yilda umuman qadam qo'yib yurishni masalan ishlash o'qish boshlagan bo'lsam hozir yigirma bir yil bo'libdida haligacha man toshkentda emas turamiz oilam bilan man, man bu yerda nima deydi kvartirantga o'xshab o'zimni his qilaman ya'ni toshkentda vaqtincha turibman asli o'zimni uyim shu yangi yo'lda o'zimni qishlog'imda man ketaman yo erta yo indin ketaman bu yerda vaqtincha yuribman degan kayfiyat bo'ladi haligacha moslasha olmaganman bu bilmadim balki o'sha yoshlikdan bolalikdan o'sha o'zini uyini joyini sog'inishdan bo'lgandir endi shu keyin shu joyda o'qidik keyin oliygohga kirdim jahon tillar universitetida o'qidik o'qish davrida yigirma yigirma birda edim ikkinchi kursni bitirganimda edi adashmasam uchinchi kursni bitirganimda ekan otam olamdan o'tganlar biz qattiq suyanib qo'ygan edik u kishiga i mana ushu juda man, qattiq qiyin bo'lgan shu payt yigirma bir yoshda edim va man shunda bilganmanki man bir oyda kap katta odam bo'lib qolganimni bir oyni ichida birdan o'zgarib qolganman qandaydir odam bola bolalikdan kattalik o'tib qolar ekanda ota bo'lmay qolganda shu şu, shundan boshlangan xullas tash nima deydi Ma, uh, har bir masalaga jiddiyroq e'tibor bilan qarash kerakligi javobgarlikhis javobgarlik mas'uliyat degan narsa o'shandan boshlangan hmm. haligacha u ketgani yo'q shu oilam uchun aka ukalarim uchun o'zimni oilam uchun man javobgarman man turishim kerak aslida man birinchi o'zim turishim kerak degan shu uh, hissiyot doim osha paytdan boshlangan qamrab ha. keyinchalik shu ham o'qish davrida ishlab yurdim bu liberal partiyani bir viloyat bo'limida edi ishimni shu yigirma yoshdan boshlaganman o'shanda ham suhbat asosida bo'lgan tasodifan suhbatga chaqirishgan ishga kirasizmi deb o'sha yerda suhbatdan o'tib ketib mani hali talaba vaqtimedi bo'lim boshlig'i sifatida ish boshlaganman viloyatda keyinchalik ish besh yil shu yerda ishladim va ish davrida ko'rdimki man o'rganadigan narsa qolmadi u yerda ya'niki man bajarayotgan ishni mandan tashqari boshqa odam ham qila olishi mumkin va mani u yerda o'rnim bo'lmasa ham ishimni boshqa odam qilishi mumkin shunaqa joy bo'lganda man u yerda o'zi qololmayman unaqa joyda ya'ni man yana nimadir yangilik topishim kerak yoki mani o'rnim shunday bo'lishi kerakki boshqasi man qilgan ishni qila olishi kerak emas degan shunaqa bo'lishi bo'lganda va ketganman shu gazetada uh, rahbarlikka chaqirishgan bosh muharrirlikka ikki ming o'n ikkinchi yil edi bu shu yerda keyin uh, ikki yil davomida u gazetani ancha turg'izdik oyoqqa to'g'risi bir million oylikdan kechib bir yuz sakson mingga borganman aslida manda prinsipda borki qayerga ishga borsam oyligini so'rayman yetadimi yo'qmi ana shu joyga kelganda uh, nima bo'ldiki ya'ni oylikni yaxshi qilib olish o'zimni qo'limda edi o'shaning uchun o'zim mehnat qilishim kerak shuning uchun rozi bo'lib borganman yangi uylangan vaqtima juda qiyin bo'ldi uch to'rt oy guanjo tibbiyot klinikasi an'anaviy xitoy tibbiyotining samarali usullarini o'zida mujassam etgan guanjo tibbiyot markazida rematizm semizlik vazn yo'qotish nevrologiya buyrak kasalligi oshqozon ichak kasalliklari erkak va ayollardagi kasalliklar jigar kasalliklari bosh aylanish insult gemorroy buqoq quloq tomoq kasalliklari yurak kasalligi teridagi barcha kasalliklar bel va umurtqadagi grijalardan va boshqa ko'plab kasalliklardan qiynalayotgan bemorlarga igna qo'yish bankali massaj mashhur dorivor giyohlardan hamda xitoy an'anaviy tibbiyotining o'ziga xos yo'nalishlar asosida shifo ulashiadi davo muolajalari xitoydan tashrif buyurgan tajribali mutaxassislar tarafidan olib boriladi guanjo tibbiyot klinikasi ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va dardingizga shifo toping lekin oyoqqa turg'izdik va bir vaqtni o'zida adashmasdan to'rt besh barobarga birdan oshirganman oylikdi shu korrupsiya bo'lmasin shu xonada yetsin odamlarga topayotgan daromadi va birovni qo'liga qarab qolmasin deganda keyin ishlar yaxshi ketishni boshladi ko'p joyda ham o'zi keyin saylov davri boshlandi ikki ming o'n to'rtinchi yil shu saylovda partiyadan taklif bo'ldiki ilgari o'zim ham ishlagan joyim va parallel ravishda man toshkent shahrida ham ishlardim o'rindoshlar asosida bu monitoring instituti bor edi fuqarolik jamiyatni shakllantishni monitoring qilish instituti xullas mani shu saylovda deputatlikka taklif qilishgan dastlab bilmaganman ya'ni nomzodim qo'yilishini ham bir ikki kun qolganda partiyadan chiqishib shunaqa deb qolishdi man uchun juda ham kutilmagan hol bo'lgan chunki e, o'sha e, vaqtda yigirma yettida edimda bu yoshda oliy majlisda deputat bo'lish u hammaga ham emas juda kamyob hodisa edida man uchun man shunday o'ylardim chunki deputatlar yoshi kattalar ko'pchilikk ko'z oldiga kelardi amaliyot ham shunaqa e, keyin nomzod qo'yildi shu shu davrda nomzodim qo'yildi targ'ibotda yurdik saylov oldi qiyin bo'ldi boshida nimagaki qo'yilishga qo'yildim bu buyog' o'tish bor a endi bir kimdir o'tsa kerak nima qilaman dedimda o'zimni ishim bilan ko'proq e'tibor qilishga harakat qildim keyin hokim ham ko'p yig'ilishga chaqirardiki saylov deb yurib ish qolib ketmasin qarab o'zingni ishingga ham qara deb shu bilan bu yoqqa e'tibor qilib yursam keyin shikoyat tushdi ustimdan targ'ibotlarga yaxshi qaramayapti u kishi jiddiy qaramayapsiz deb ukman o'sha uh, boshda nomzodim qo'yilgan vaqtda man deputat bo'lib saylanishimga ishonmaganman uh, sababiki juda yam yosh edim nomzodlar ichida va hisoblaganda eng yosh edim va hmm, nomzodlarni moliyaviy boshqa tomonlama imkoniyatlarni hisobga olsa nisbatan mani imkoniyatlarim past edi shunaqa qarash bor ediki u jarayonda odamlar ba'zan masala qo'ysa ko'chamda asfalt qilib ko, ber boshqa deyishi mumkin или boshqa narsa ba'zi ishlarda mayli hokimiyat qilib bera olmasa ham şey man keyinchalik saylanmasam qilaman deb ba'zilar yonidan ham qilib berishi mumkindir boshqa manda shunaqa tasavvur bor edida qiynalaman qo'y umid ham qilmay qo'ya qolay deb yokeyin shu yaxshi qaramayapti ekansiz degan nimadan keyin qattiq kirishishni boshlaganman yo'q harakat qilaychi qani deb shunda ko'rganmanki shu joylarda yani endi bizni ota mani katta otam bobomiz masalan mani otalarimni familiyam orqali tanigan odamlar meni ham tanishni boshlashdida juda yaxshi qabul qilishdi işte, o'sha joylarda va o'sha gazetada rahbar sifatida ishlaganim bir necha yil davomida foyda berdi deb o'ylayman ziyolilar deyarli hammasi tanib turishdi borganimdan keyin odamlar bilan muloqotda qiynalmas edim to'g'risi qaysidir ma'nodaki odamlarni aldashni keragi yo'q manda shunaqa prinsip de, yuldub, aspar, gazdub, bor edi qo'limdan kelmaydigan ishni dangalni aytib qo'ya qolardim og'ayinlar manga yo'l deb asfalt gaz deb aytmalaring aytasan buni baribir oliy majlis saylanadigan odam qilmaydi uni o'zini ijrochisi bor oliy majlis deputati qonun qabul qilish bilan shug'ullanadi mayli vaqti vaqtida kelib turar lekin sani hamma muammoying qo'yganing bilan hozir hal qilaman desam yolg'on aytgan bo'laman shuning uchun Şu adettim, adam, man borini aytib qo'ya qolaman deb shu borgandan shunaqa edi odatim borini aytar edim manimcha odamlar shundan ham yaxshi qabul qilgan bo'lsa kerak to'g'risi man ham o'zim shunaqa odam deb dangalni aytgan odamn rostini aytgan odamni man ham nima deydi ijobiy qabul qilgan bo'lardim chem chiroyli yolg'on gapirib turgan odamdan ko'ra tushunarli yoshligimda qiynalganman degan so'zni gapirganingiz uchun keyingi savol bermoqchiman aynan sizni yoshligingizda bo'lgan hozir yo'q yoki hozirgi kunda bor siz yoshligingizda bo'lmagan siyosiy maydondagi holatlar taqqoslaysiz baribir yoshlikdagi endi yoshlikdagi qiyinchilik bu ko'proq ijtimoiy iqtisodiy masalalar bilan bog'liq edi hozir siz siyosatni so'rayapsiz bizlar endi u davrni imkoniyatlari umuman boshqacha edida qaysilarini alohida e'tirof etib farq man bir narsani bilaman yoshlik deganda bolalikda de. otamiz oylik olganlarida oyliklarirq bir, bir yarim qup unga yetardida masalan o'sha payt mani esimda uni yo yarmiga manga oyoq kiyim olish kerak edi man maktabga borishim kerak yoki bir yarim qup un olishimiz kerak bo'lardi o'qituvchini oyligi shunaqa edi bu bor gap va shu kerak bo'lsa maktabga shu normal darajada borishga qiyin bo'lardi tushunyapsizmi shunaqa payt edda bizlar oraliqda qolib ketgan vaqtlarimiz ko'p bo'ladi nima qilamiz deganda keyin arzon mana bunaqa nimalar bo'lardi odam og'rinardi o'sha payt bola boshimdan o'tgan o'ylardim nimaga shunaqa ekan bizda nimaga o'qituvchi odam yaxshi yashashi kerak emas nimaga uni oyliklari yaxshi nimaga o'qituvchini bolasi yaxshi imkoniyatda bo'lishi kerak emas degan narsa ko'p aylanardi man boshimda и mana hozir solishtirganda nima hozir mancha bitta o'qituvchini oyligiga bir yarim qopdan ko'p un oladi mancha besh olti qop balki o'n qop yani olar boshqa yani farqli bola oyoq kiyimiga ham yetadi bu bolan oyoq kiyimiga ham yetadi to'g'ri lekin hali umumiy olganda o'qituvchilarni qilayotgan mehnatini oldida bu kam bundan bir necha barobar yuqori bo'lishi kerak no, lekin umumiy aytganda nimaki bundan ham og'ir sharoitlar bordi va mani bolaligimda o'tgan bu ko'p ko'rganman va man bolalik davrimda biror marta xiyobon bo'ladi park deydi mana parkka bormaganmiz biz parkka bormaganman biron marta bolaligim davrida va har yili birinchi iyunda biz orzu qilardik qachon ha biz ham shunaqa parkka borib shu atraksionlarda ucharkanmiz deb u faqat studentlik davrida bizlarga nasib qildi man o'zim bordim nimaga shunaqa bo'lganda shunaqa sharoit sharoit shunaqa bo'lgan imkoniyatlar har turlicha bo'lgan va bu bitta ikkita odamda bo'lmagan bu juda ko'pchilikda bo'lgan lekin hozir endi hozirgi davrni muammolari endi boshqacha bosqichdagi muammolar hozir biz u bosqichdan o'tganmiz lekin odamlar talabi o'zgardida endi hozir bir kunda xarajati ham ko'p telefonga xarajat qiladi internetga xarajat qiladi yo'l kiraga va hokazo va hokazo oldin faqat bitta non bilan choy masalan o'tirib yegan bo'lsa hozir yoniga sariyog' qo'shib yeydi yoki qaymoq va hokazo ya'ni odamlarni talabi oshgan o'sha ma'lum bir qismda qaysidir talabi qondirilmasa уже norozilik paydo bo'ladi nimaga bunaqa deydi man juda zo'r yashayapti demoqchi emasman lekin solishtirganda farq katta keyin u davrda siyosiy deganda nimaki juda ko'p bezorlik bo'lardi ochig'i shu maktabda ham maktabda ayniqsa o'qib yurgan vaqtlarimni bilaman o'g'irlik ko'p bo'lardi bezorlik ko'p bo'lardi shu ot norm uydan chiqib ketib kechqurun normal yoki o'qishdan keyin normal but bir joying yirtilmagan yo puling yo bir narsang o'g'irlanmagan bo'lib kela olasanmi yo'qmi degan savol bo'lardida de. bizda bo'lgan shunaqa hozir man xursand bo'laman unaqa yo'q yo'lda birov birovni to'sib pulini olib qo'yibdi yo usti boshini yechib olibdi yo bir narsa qilibdi yon cho'ntagka bang'loq soldi degan nimalar yo'q oldin lekin biz to'liq shunaqa nimada yashaganmiz deyarli ba'zan yuragim bezilardi ba'zi paytlarda o'sha borishgayi an bezorlikn oqibatida bezorlik va o'sha paytdagi huquqni muhofaza qilish sohamizni vakillari ham juda bo'sh bo'lgan yoki shular bilan to'liq sheriklikda bo'lgan eng yomoni anaqa nima deydi tunashni 'gr o'g'ri bilan birga ularni o'zlari ham qilishardida biz o'zimiz ham shu propiska degan balo bo'laredi mana shu yosh bo'lsak ham san bu yerda toshkentda o'qiymiz qonuniy lekin o'qishga kelayotgan vaqtini o'zida ba'zan ushlab olishardi san deydi propiskang bu yerda emas ekansan nima qilib yursan ha o'qishga kelyapman yo'q yo'q olib ketamiz eydikeyin obbori shu biroz pul oladi shu yo'l kiraga ketgan pulni boshqani olar keyin qo'yib yuboradi ya'ni okay. stalar, okay. How, bu narsalar odatiy hol edi hop siz ham pul berganmisiz berganman tushunarli davom eting ya'ni uni masalan o'spirinlik vaqtida ham bir soatga militsiyaxonaga olib kirib qo'ysin qanday ahvolga tushadi boringizni <laughs> <laughs> beoi <laughs> lekin o'sha paytlarda bor edi hozir mani nazarimda man ham oddiy ko'p bildirmay yurishga harakat qilaman bunaqa narsalar yo'q hozir endi yani ba'zan bitta ikkita bo'lib qolmasa qanaqadir bu tizimli emasda hozir militsyani ko'rganda qo'rqmaydida odamlar mani nazarimda u darajada ha yo'q u darajada emas ya'ni ilgari ko'rsa shu hozir mani mani shilib oladi deganday qarash manda de shunaqa edi shu militsiyani ko'rsam qanaqadir qonunbuzarlik qilib qo'yganim uchun qo'rqmasdim hozir mani shilib oladi pulimni olib qo'ysa kerak mana shular deb qo'rqardim chunki shunaqa edida elektrichkaga mana shu qatnardikku elektrichkada ketsak ham shunaqa duch kelib qolardik yoki bo'lmasam vokzalda mana shu vokzalda ushlab oladi yoki bozorda ushlab oladi yo osтаnновкada ushlab oladi o'sha paytdagi qarashlar juda boshqacha bo'lgan ekanda hozirgi bilan solishtirganda man nima deydi o'zgarishlar ko'p deyman yaxshi halol ishlaganlari ham bo'lgan hammasi shunaqa deyishsam noto'g'ri bo'ladi yana qarab o'tirganlara hammasini qoralab yubordingizku degan bo'lmasin ya'ni har bir davrni o'zini nima deydi to'g'ri halol ishlagan sohani odamlari bor aksariyat shunaqa bo'lgan yaxshisi kamroq yomoni ko'proq bo'lgan lekin afsus o'sha davrlarda talabi shunaqa bo'lgan qo'yib berilgan ularga shunaqa hozir unaqa qo'yilmaydi hozir bitta noto'g'ri qilsa internetga ham chiqib ketyapti boshqa ham endi yani, chiqmayotgani ham -e bordir leken, aksa ha. Rasulli, de, e, bogemi, ha, lekin aksariyat o'zini yig'ishtirib olgan hop rasulni yoshligida urushqoq bo'lganmi yo kalta yeb yuradigan bola bo'lganmi endi bilmadim endi kaltak ham yeganmiz urushib ham turganmiz lekin bir narsa borki bizlar e, uyga shu urushib kelganimizni aytish mumkin emas edi otamizni jahllari chiqardi ustigausi kalta yeb kelganimizn bilsa ikki marta jahli chunki o'zlari boks bo'yicha respublika chempioni bo'lganlar bir necha bor o'sha nima deydi terma jamoada yurgan kishi bo'lganlar o'shaning uchun sport sohasida o'zi juda yaxshi nima bo'lganda ulardan ko'pchilik qo'rqardi <laughs> lekin unaqa tegmaganga tegmasdiyu shuning uchun balki shunga hammi xullas bizlar urushsak uh, aytmasdik bilib qolsa ham bildirmaganga olardik lekin bir ikki kalta yeb yegan yeb kelganimni ko'rganda jahli chiqqan shundan keyin kalta yeb endi yemaslikka harakat qilasiz lekin ellikka ellikda bir safarva siz urasiz bir uradi har xil bo'ladi lekin umrim davom uh, yoshlik davrimda ham unaqa jiddiy kalta yeyishn işte, oqibatida jiddiy unaqa sog'liqni yo'qotish holati bo'lmagan manda ya'ni bir xillar qo'lini sindirib oladi kimlardir invalid yo'q unaqa xudoga shukur bo'lmagan lekin zo'rg'a chiqib shunaqa shunaqaslara ho'p haqiqat uchun talashsh darajasi yoshlikdan sezilganmi shunaqa urush janjalgacha ham borganmi haqiqat talashga degan huquq bo'lganmi shu paytda bu endi bo'lgan bo'lsa kerak man ko'pincha o'zi boshimga o'zi muammolar orttirib yurardim man shu tilimdan harakatlarimni oqibatida shu shu adolatsizlik yo'q bu an'ana deb bilmayman endi manda shaxsiy ha o'zi shunaqada masalan adolatsizlik xato narsa bo'layotgan bo'lsa unga chidash qiyin bo'ladi to'g'risi man bir xilda ko'z yumib o'tib ketaverardi yo'q man o'tib ketishim mumkin o'tib ketdimi yomon qiynalamanda shuni o'tmasdan hozir shuni hech bo'lmasa bir og'iz harakat qilishim kerak mayli hal qilish mani qo'limda bo'lmasa ham lekin qaysi tomondaligimni ko'rsatishim kerak degan <imitation> shunaqa bo'ladiki keyinchalik sal ko'ngil tinishi uchunda shu haqiqat endi to'g'risini aytsam mana shu betka choparlik deydimi yoki borini aytish deydimi mana shu tilimni oqibatida o'qishdan ham haydalganman bir marta отчислен ham bo'lganman bu ham o'sha o'zimdan bo'lgan qaysi ma'nodaki shu bir nimamizga biz talaba bo'lib turib baribir rahbariyatga shu şu... shu o'zi qilgan noto'g'ri ishlarni betiga aytib qo'yganman hammani oldida shuni oqibatida sekin keyin отчисление qilishgan jazo berishgan 'sha jazodan ham o'tib keyin tiklaganmiz mana endi hozir joyida hammasi tushunarli mana shu operator mana shu rejissyor yigit bilan ko'zi tushganmi yo'qmi bizani bir taomli ko'rsatuvimiz bo'lardi voqea aytib bermoqchiman kichkinagina biz bozorga tushib farhod bozoridan bozor qilardik yonimizda albatta birov yulduz san'atkor bo'lardi kunlardan <gülardem> bir kun ana shu holatda bozorga kirib ketayotganimizda har doim bo'ladigan holat san'atkor to'xtatib odamlar suratga tushardi bir kuni bir yonimizdagi o'sha amma tariydaga san'atkor bilan kirib ketayotganimizda bir yosh katta ayol bir daqiqaga mumkinmi deb biz yana shu holat suratga tushsa kerak desam san'atkorga qarab siz emas sizni deb mani taklif qildi yoniga bordim labbiy eshitaman desam man sizni yeah. işte bolam anchadan beri kuzataman ko'raman taomli ko'rsatuv taom tayyorlaydigan ko'rsatuv ho'p eshitaman desam man gapim bor edi sizni e ho'p eshitaman desam bizani domimizda tomidan chakka o'tyapti shu masalani hal qilib bering dedi demakki biza oynak jahon ko'ringanimizdan keyin yoki faolroq bo'lganimizdan keyin shunaqa tushunchalar bor bu rasulda juda ko'p uchrashi aniq man bir narsani aytmoqchiman to'g'rimi yo'qmi shuni aytib ketasiz o'rtoqlar rasul kusherbayev sehrgar emas muammoni mutasaddi o'sha anan muammoni hal qilishi kerak bo'lgan insonlarga taqdim etib beradigan inson deb qabul qilaman ko'pchilik murojaat qiladimi va sizdan shu darajada javob kutadimi hal qilib bering deb kutadi juda yam ko'p lekin bitta narsaki ko'pchilik o'zini individual muammosi bilan keladiyu masalan uni muammosidan tashqarini muammosi unga qiziqemas faqat shunikini hal qilib bersangiz bo'ldi ba'zan shunaqa bo'ladi shuni muammosini hal qilib berasizda bo'ldi qutuldim shundan desangiz xuddi shunaqa yana o'ntasi turgan bo'ladida biznikini ham hal qilib berasiz har biri individualda bir biriga o'xshash emas lekin deputatni kuchi imkoniyatdan to'g'ri ma'noda foydalansa qanday bo'ladiki umumiy muammolarni hal qilsa bitta muammoni yechish orqali yuzlab minglab odamlari masalasi yechiladi masalan nima adashmasam mana shu yaqin bir ikki oy bo'ldi imtiyoz mana shu faol yoshlar imtiyozli uy joy olishadi shuni imtiyozlari bekor bo'lib ketib shu ro'yxatga kirgan bir yetti yuz sakkiz yuztacha yosh bor ekan yetti yuztacha atrofida shular qarasa imtiyozdan mahrum bo'lib qolyapti lekin ular haqiqatdan faol xizmat ko'rsatganv bir yutuqlari bor <laughs> bulargacha olib kelgan xuddi shunaqa imtiyoz olib kelgan yoshlar olgan endi bularni doiriga kelganda shu bekor bo'lib qolyapti lekin bular <laughs> ro'yxatda turibdi masalan shu bitta masalaga bir <laughs> ozgina vaqtimni ajratdim endi ma'lum bir <laughs> vaqtda lekin bittada yechildi yetti yuzta odam misol o'rtacha mastasi hal bo'ldi imtiyozlar ularga qo'llaniladigan bo'ldi buni prezidentgacha murojaat xatlar kirgizganman boshqa xullas hal bo'lgan ya'ni administratsiyagacha yoki mana masalan ko'p uh, siz o'zi bu deputat faqat gapiradi ish qilmaydi deyishadiyu man ko'p hal bo'lgan ishlarni aytaverishni yoqtirmaymanda hal bo'lmaganini ko'tarib hal qilishga harakat qilaman uh, masalan bizni yangi yo'lda shunaqa muammo bor edi butun tumanni qiynaydigan очисной оружение deydi ya'niki kanalizatsiya suv chiqindilarini tozalaydigan suv inshoot shu ishlamasdi umumiy kelayotgan o'sha chiqindini bir foizini tozalay qolgan to'qson to'qqiz foiz shuda ariqqa tushib ketadi undan qancha ming odam qiynaladi atrof sasib ketgan badbo'y chida bo'lmaydi yozgi kunlari ayniqsa chivin bosib ketgan ya'ni bundan minglab odamlar qiynalardi mana masalan shu masalaga ham ma'lum bir mani vaqtim ketdi shuni hal qilish lekin mana shu hal bo'lyapti hozir remont ketyapti xudo xohlasa mana yangi yilgacha bitishi kerak sakson yuz milliard atrofida balki mablag' ketayotgandir mana shu bu ham bitta muammo ya'ni qancha ming odamni shunaqa yoki yana tizimli mana kunduzgi chiroqni rosa muhokama qildik mana shunga ham biz qaysidir darajada harakat qildik qancha ming odamga foyda bo'ldi ya'niki masalan mana shunaqa umumiy tizimli masalalarni hal qilishga kuchingizni sarflasangiz yoki qonunga o'zgartirish kiritilsa shu orqali masalan bizlarda pasportni yo'qotib qo'yganligi uchun yoki pas vaqtida pasport olmaganligi uchun ham jarima bordi uch minimal ilgari hozir bazaliy ish deymiz o'n oltiga to'lib o'n sakkizgacha pasport ololmasa ham uch barobar jarima to'lab keyin pasport olardi u umuman adolatsizlik o'sha joylarga tushib kelganimizda ko'rdikki shuni keyin qaytib kelib ishxonaga deputatlar o'tirdik ko'pchiligimiz gaplar e bu noto'g'ri odamlar вообще qiynalyaptiku deb shu masalani ko'tarib birinchi bir minimalga tushirib keyin oxiri umuman jarimaga tortmaydigan qildikda mana bu ham tizimli muammoki mana deputat shunga kuchini sarflaydi to'g'rimonni bitta masala hal bo'ldi lekin undan bahramand bo'layotganlar millionlab kerak bo'lsa minglab endi siz xuddi shunaqa bitta masalaga misol uchun e, boyayam bittasi telefon qildi uy joy talashishyapti aka uka shunimi hal qilib ber deydida e, yoki kimdir kredit bilan bog'liq muammosi bor kimdir uy joy masalasi bo'lishi mumkin va hokazo kimdir boyayam mana telefon qilib moshina olgan ekan o'zini nomiga rasmiylashtirib olsa u egasi boshqa bo'lib chiqyapti xulas firibgarlarga yo bu deydi prokuratura ichki ishlar qaramayapti deydi mana bitta muammo shunga ham ba'zan shuncha vaqtingiz ketadida lekin bitta odamga yordam berasiz lekin tizimliga tegsagiz minglab minglab qaysi biridan foydalangan ma'qul albatta tizimli shuni lekin odamlar o'shaning uchun har doim ham tizimli qo'ymaydida masala manga ba'zan bir xil kunlar qirqta elliktagacha kelib qoladi murojaat juda ko'p to'qson besh foizi tizimli emas o'zi to'qson to'qqiz foiz deyarli shaxsiy muammolar yo hokimiyat hal qiladigan ba'zan mahallani ichida hal bo'ladigan muammo qo'ni qo'shni bir bilan urushib qolsa ham yozadiganlar borda shunaqa muammolar bor viloyat darajasida hal bo'ladigan yoki qaysidir vazirlikka tegishli ya'ni to'g'ridan to'g'ri toru deputat qiladigan ishlar emas lekin odamlarga tushuntirib bo'lmayapti u uni aytsangiz baloga qolasiz san deydi o'zingcha bo'lib ketgansanda deydi ha deydi de, de, o'zingcha deydi de. ular qilmagandan keyin sanga murojaat qilyapman deydi majbursiz to'ppa to'g'ri eshitasiz aslida o'sha tashkilotlar yaxshi ishlamaganligi uchun ular bizlarga chiqyapti agar ular ishlaganda bizlarga chiqmasdi o'zi asosiy muammo narigi tashkilotlarda o'zini normal ish faoliyati bilan shug'ullanmayotganligi boshqa ishlar bilan shug'ullanib yuribdi bunday borib qarasangiz umuman boshqa ishni qilib yurgan bo'ladi o'zini ishi qolib ketib qonunda belgilangan ishlar qolib ketgandan keyin fuqarolar murojaat qiladi yuzaki qaraladi keyin bizlarga ustidan shikoyat qiladi man buni hal qilib qarasangiz bizda ham vakolatga to'g'ridan to'g'ri tegishli emas lekin baribir imkon doirasida harakat qilyapmiz masalan man shu imkon doirasida harakat qilamanki mayli chiqibdi baribir bu shu odamlarni dardi shuni bezovta da qilyapti shuni e'tiborsiz qoldirmay deb nima deydi qandaydir darajada harakat qilamiz tushunarli uzoqqa bormaymiz ikki ming yigirma birinchi yil kirib kelganda rasulni qilgan orzusi maqsadi qo'ygan niyati hali hanuz yechimini topmagan shunaqa niyat maqsad bormi mana shu yildan olaylik bu yil mana shu ishni qilaman dediz hali bo'lmadi bitta ikkita qonunlar bor ayting masalan birinchisi mana jurnalistlarni kasbiy faoliyatiga nisbatan to'sqinlik qilgani uchun jinoiy javobgarlikni belgilash masalasi qonun loyiha tayyorlab qo'yganman mana kecha o'zimi mutaxassislarga qaytaa taqdim qildim shuni yilni oxirigacha agar o'tkazib olsak butta hali ham o'tmadi ikkinchisi man judayam qattiq o'zim umid qilib harakat qilganim bu ikki yoshgacha bola puli masalasini respublikadagi har bir oilaga o'sha ikki yoshgacha bolasi bor hammaga berish kerak degan shu amaliyotni bir tadbiq qila olamiz degan shunaqa nima bor edi reja bor edi taklif ayt bildirilyapti boshqa qilyapmiz e, bu taklifni ko'tarish o'zimga qancha anaqalar bo'lyapti nima deydi e, o'zimga qarshi fikrlar ham bo'lyapti u iqtisodchi emas gapiraveradi deb masalan man shuni ko'tarib mm, shuni hal qilsak zo'r bo'lardi degan shunaqa nimam bor ediki rejam bolalar bizdan rozi bo'lgan bo'lardi sud puli deyishadi endi oddiy aytganda uni berish kerak hozir afsuski bu amaldagi tizim korrupsiyalashib qolgan ya'ni odamlarga haqiqatdan muhtoj bo'lganlar qolib ketib uncha muhtoj bo'lmaganlar olyaptida chunki tartib amaldagi hayotdan juda ham uzoq tartib kabinetda o'tirib bitta odamlar tomonidan qilinganga o'xshaydi o'shaning uchun uni olib tashlash kerakda har bitta tug'ilgan bolani hammasiga ikki yoshgacha beriladi degan de bol belgilab qo'yilsa bo'ldi korrupsiya ham bo'lmaydi manga belgilab bering ikki oyligimni olib qoling boshqa degan gap bo'lmaydida de, hech kimda afsuski joylarda shunaqa stavkalar bo'lib ketgan hattoki biz eshitib yuramiz endi qo'l bilan borib ushlamaganingizdan keyin javobgar qilolmaysiz lekin bu amalda bor masalan shuni man o'ylagandim yigirma birinchi yilda shu ish bo'ladi nasib qilsa shu deb afsus bo'lmadi hozir yana lekin to'xtatib qo'yganim yo'q hozir yana um, bir ikkita mutaxassislar uh, bilan hozir gaplashib shu qaytadan ishlab chiqyapmiz uh, taklifini undan tashqari mani judayam katta umidim shundan iborat ediki biz ikki ming yigirma birinchi yili maktablarni to'liq optika tezkor internet bilan ta'minlab uh, bo'ldi hukumat man buni ikki yil oldin hukumatni oldiga qo'ygan edim shu ikki yil oldin shu hamma maktablarimizni to'liq ta'minlaylik shu tezkor internet bilan chunki raqamli iqtisodiyot davri bo'ldiku o'tgan yili usiz raqamli iqtisodiyot bo'lmaydi hatto agar qishloqda bitta maktabda internet bo'lmasada qolgan narsalarni qo'yib turavering olib boraylik birinchi degan nima bor edi shu reja nima uchun buni aytuvdimki birinchi maktablarni ta'minlab olsak maktab orqali maktabga davlat olib borgandan keyin u yerda nuqta bo'ladi stansiya bo'ladi u yerdan xonadonlarga tortish imkoniyati bo'ladi to'rt yuz besh yuztagacha btt tochkadan ya'ni shu orqali biz butun qishloqlarimizni ham to'liq respublikani mana shu internet bilan qamrab olamiz a bu umumiy iqtisodni iqtisodda yalpi ichki mahsulotni ikki barobar o'sishini avtomatik oshirib oshiribyuboradi xizmat ko'rsatishda sifat oshadi odamlar elektron xizmatdan foydalanadi iqtisod qilishni boshlaydi eng man kutganim agar afsus bu yigirma birda oxirigacha endi amalga oshib kelyaptida man yigirma birda o'ylagdimki yigirmanchi yil biz maktablarni ta'minlab bo'lsak yigirma birinchi yil biz qishloqlarni ta'minlaymiz va yigirmanchi yild yigirma birinchi yil oxirigacha har bitta qishloq Y internet yetib bormaydigan qishloq qolmaydi degan shunaqa fikr bor edi man yil davomida shuni e, yalpilarda yoki vazirlik e, idoralarga murojaat qilib shuni analiz qilib bordim biz ulguramizmi yo'qmi afsus hali qishloqlarimizni to'liq ta'minlayolmadik yana qolib ketdi bir qismi lekin maktablar ta'minlandi endi qog'ozda yani, har qalay shunaqa e, simi olib borilgan bo'lsa ham hali ulanmagan bo'lsa ham lekin simi olib borib qo'yildi bu odamlarni qashshoqlikdan olib chiqishga bu ham yordam beradi degan fikr bor ediki ana shu yerda o'tirib elektron xizmatlar ko'rsatishni o'rgatsak odamlarga internet do'kon sifatida foydalanar boshqa degan shunaqa o'zimcha reja bir o'ylab yurgandim shu yilni oxirigacha o'zbekistonni birorta qishlog'i qolmaydiki internet kirib bormagan degan bor edi lekin bu hozircha amalga oshmay qolyapti maktab haqida mavzu ketganda man bir ko'zim bilan fakt ko'rgan narsamni aytmoqchiman sizga hattoki o'sha sizni bizni bolaligimizda ham maktablarimizda bor bo'lgan hozirgi kunda aynan man raqamlar bilan aytishim mumkin qibray tumanida yigirma yettinchi maktab bor ana yani shu maktabda siz hozir internet haqida gapiryapsiz to'g'ri fikr qo'shilaman rivojlanish aynan shu yigirma yettinchi maktabda yetti yuz ellikta bola o'qir ekan o'sha bolalarga hojatxona sharoiti nol bu bittasi undan ham zaruri u boshlang'ich sinflar bor o'qiydigan sinflar bor taomlanish uchun oshxona ham yo'q savol berdim man o'shanda borgan bu tadbir bilan borgan nimaga bunaqa desam tenderga qo'yilib yutib olgan odam oshxona qilish kerak ekan tenderga maktabni borib ko'rmasdan turib yutib olinar ekan keyin kelgandan keyin maktabdagi o'sha oshxona uchun ajratilgan joyni ko'rib yo'q bizlarga bu to'g'ri kelmas ekan bu besh yildan eng kami besh yildan beri bu muammo bo'lib kelayotgan ekanda aynan shu maktab direktori bilan gaplashganimdan keyin bu muammoni o'zi aslida mana shu oshxona yoki bo'lmasam hojatxona muammolarini kim hal qilishi kerak degan savol bermoqchiman va bitta narsa manga alam qildi eshitganimda mavzuda aynan hojatxonani talabga javob bermaganligi uchun maktab rahbariga jarima ham bor ekan to'ppa to'g'ri ses keli solib ketadses kelib solib ketar ekan lekin u jarimani sud qarori chiqaradi an shu muammoni kim yechishi kerak o'zi e, bilasizmi bu nima bizda endi xafa bo'lish kerak emas ses пожарный masalan gai hozir sal o'zgardi gruziyada shunaqa qilishganda bu parazit tashkilotlar deydida de, uni yopib tashlashgan bir vaqtlar keyin tanlov qilib boshqatdan uni funksiyalarini boshqalarga berib beribyoishgan ya'ni masalan bu tashkilotlarni yaqin yaqingacha biz aynan nima ish bilan shug'ullanishini bilmaganmiz faqat jarima solib ketishini bilamiz lekin o'zini ishini konkret olib bormaydi ham yani. masalan maktabda hojatxonani mana shunaqa bo'lmaganligi uchun maktab direktorini nima aybi bor maktab direktorini ishi hojatxonani ta'minlab berishmi yoki sifatli ta'limni ta'minlab berishmi ya'ni bunaqa tashkiliy ishlar umuman uni bezovta qilish kerak emas bizda teskarisi teskarisi ta'lim sifati umuman qolib ketadida umuman umuma, boshqa ko'chani sipirtir yo'lni tozalab qo'y hojatxona qil и e, o'sha qo'pol aytganda kimni qorni ochsa borib maktabga boradida borib shu lekin maktabda oshxona <laughs> yo'q yo'q oshxonani hozir kulasiz hozir aytib beraman uni ham ya'ni пожарный ham borib qo'rqitib jarima olib keladi u korrupsiyada u ses boradi buyoqdan yana kim orada militsiyalar ham borsa kerak yana o'zini rayonasimi anaqa tekshiruvlari keladi har kuni komissiya manimcha bir maktabda biror hafta yo'qki komissiyasiz o'tgan chunki o'zimizni otamiz ham o'qituvchi bo'lganlar man juda ham maktab sohasiga yaqinman bilaman ularni dardini tekshiruvchi ko'payib ketgan uni hammasi u haqiqatdan shu yerdagi u tekshiruvchilar shu yerdagi real vaziyat yaxshilab qolsin degan maqsad u ikkinchi darajali birinchi darajali uni ongidagi shu yerni borib jarima soldirish yoki borib jarima solaman deb qo'rqitib pul olish tushunyapsizmi ya'ni aylanib o'rgani oddiy aytganda soqqa qilish bosh maqsad bo'lib qolyapti u maktablar talanib yotibdida lekin uni dardini kim eshitadi ey buni ishi emas masalan man yomon ko'raman o'qituvchi boshqalarni umuman o'zini ta'limdan tashqari ishlar bilan shug'ullantirishini nima u причем тут ba maktab direktori hojatxona mahalliy hokimiyat qayerga qarayapti uni ishi ta'minlab bersin hojatxonasi yo'q bo'lsa moliya bo'limi pul ajratsinda qo'yib qo'ysin jarimani ularga solish kerak hokimlarga hokimiyatlarga solish kerak jarimani qaysiki maktabni hojatxonasi mana shunaqa ahvolda yotgan bo'lsa demak o'sha mahalliy hokimiyat o'sha yerda shu qurish masalasini hal qilib bermagan vaqtida tenderni o'tkazib beran vaqtincha quruvchi topib topibshi qurdirib bermagan vaqtida qurilishni nazorat qilmagan sababi oxirida davlat obyekti sifatida o'sha maktabdagi qurilish bormi boshqasini qabul qilib olish hokimiyatni qarori bilan bo'ladiku hokimiyat davlat nomidan tekshirib qaror chiqarib bo'ldi qabul qilaman deydi maktabni ham bog'chani ham a u qayerga qarayapti jarimani o'sha seslar borib hokimiyatga solish kerak lekin unga kuchi yetmaydi qo'rqadi a mana bu yerda уже ikki yuzlamachilik siyosat ya'ni qonunni qo'llashda ikki yuzlamachilik mana bizni jamiyatimizni oyog'idan olib turgan muammo ham shu odamlarimizni qonunni qo'llashda ikki yuzlamachiligi bu mas'ullarimizni huquqni muhofaza qilish ham bor se hammasi bor hammasi qonunni qo'llash ikki yuzlamachilik agar palonchini o'g'li yoki bir puli ko'proq odam bo'ladigan bo'lsa unga qo'llamaydi jarima va yengil a hech kim yo'q bo'lsa maksimal qo'llaydi как положено mana bu ikki yuzlamachilik mana shu e, ishlar odamlarda qonunlarga bo'lgan ishonch yo'qolishiga olib kelyapti alal oqibat buni oqibati juda yomon bo'ladi biz qonunlarga ishonmaydigan qonunlar faqat zo'rlarga kelganda nima deydi uni foydasiga ishlatiladi degan avlodni yetishtiryapmiz bu juda yomon bizni bolalarimiz ham buni ko'rib o'syaptimi ertaga ular ham xuddi shu ishni qiladi o'zimizdan keyin ham bir o'xshamagan ikki yuzlamachi jamiyat qoldirib ketishga hech kimni haqqi yo'q shuning uchun biz buni to'g'irlashga intilmasak bo'lmaydi va intilish o'zimizdan boshlanadi endi maktablardagi oshxonalarni yo'qligi nimadan tenderlarni o'tkazishda tenderda g'alati talab borda kim arzon variant taklif qilsa o'sha şey, g'olib deb topilarmish u arzon bo'lishi uchun maktabdan oshxonani chiqarib tashlayapti sport zalni chiqarib tashlayapti eng mana arzon misol uchun mana o'n besh so'mlik bo'lgan maktab mana o'n so'mga mana ol qurmish u norм sharoit yo'qku uni maqsad o'shani agar bosh maqsad pulni agar nima iqtisod qilish degan bo'ladigan bo'lsa umuman qurmay qo'ya qolish kerak unaqa maktab nima keragi bor chala chulpa bo'lib qolgan to'g'risida va afsuski shunaqa kallali odamlar shu lavozimlarda o'tirib ishlayaptida man mana o'zim yangiyo'l tumanini aytaman bitta o'zim yashagan qishlog'imda bog'cha qurildi mana ishonasizmi bog'chani ikki yildan beri qurishyaptida oxiri keyin o'zim yaqinda qiziqdim e baraka topibgular qachon bitirasizlar de buni dedim ishonasizmi bog'chada ichimlik suvi yo'q issiqlik tizimi yo'q yo'q ekan loyihada yo'q man aytyapman e baraka top qishda bolalar qotib qoladiyu yoki nima u bolalar bilasiz endi tez hojatga chiqadi boshqa qiladi suv yo'q ana yerda nimaga desa chunki loyihaga kirgizilmagan deydi ana o'sha loyihaga kirgizilmagan loyihalar o'tyapti tasdiqdan tasavvur qilyapsizmi qanaqa mutaxassislar u yerda ishlayapti degan savol qanaqa darajali hatto maktabni bitirgan odam ham biladi maktab bog'chada suv bo'lmasa issiqlik tizimi bo'lmasa bolalar u yerda nima qilolmaydi yashayolmaydi foydalanolmaydi buni oddiy maktabni bitirgan bola biladi nahotki shuni bir lavozimda o'tirgan mutaxassis bilmaydi deb o'ylaysizi oh, oxiri jahlim chiqdi tagiga tushdim boshqa manga topib berasan o'sha loyihachini dedim oxiri oh, nima dedi eh, deydi dedi u uh, bitta mutaxassisimiz bir varog'ini tushirib qolgan ekan ayb o'zimizda bo'lib chiqdi endi o'zimiz qilamiz de u homiy qidirib buni buni qilib oxiri gap yo'q qildirdik uni lekin bu bitta biz aniqlayotganimiz bunaqa davlatni pulini olib bunaqa tarzda sarflayotgan joylarda bilasizmi qancha bilmaganimiz nimani oqibati bu shu ozgina bo'lsa ham nima qilaman ekonom qilaman deb pul olinadi lekin gap yo'q o'shani ham iqtisod qilganda ham alam qilmas o'sha yerda ham korrupsiya bor откат degan o'yinlari bor bilasizmi bitta obyektni qurib yutib olish uchun tenderda qancha откат otiladi misol bir milliardlik obyekt bo'ladigan bo'lsa o'n yigirma o'ttiz foizgacha otkat beriladi o'shani yutib berilishiga man buni hozir isbot dalil bilan nomi ham aytolmayman aytsam dabdalasi chiqadi hammasini lekin o'rtacha shunaqa tadbirkorlar bir milliardlik obyekt qo'liga qurish uchun yetti yuz sakkiz yuz million pul beriladi qolgani o'sha ketadi cho'ntakka mana shuning uchun ham bizni qurilish sohamiz korrupsiyaga botib ketgan eng korrupsiyalashgan soha и e... mana shunaqa sifatsiz narsalar bizlar bolalarimizga beryapmiz taqdim qilib o'sha odamlarni o'sha o'zini xalqiga o'zini millatiga shuni ravo ko'rib shu yerdan uni haqqini yeb hazm qilayotgan odamlarni man vijdoniga beshga ketaman lekin qoyilman deyman yana qasr qasr uyda yashaydi ular qo'sh qo'sh mashinalarda boshqada ertaga nima deb javob berasan u yoqqa borganda baraka topkur mana shu xalq shunaqa qiynalib yashashga san aybdorsan normal ta'lim olmagani uchun hojatxonasi bo'lmay kasal bo'lgani uchun millatni bolalari javob berasan hammasi och qolib yaxshi to'liq bilim ololmaganligi uchun endi bu o'sha aytyapmanku uh, umuman ikki yuzlamachilik o'sha uh, qon qonga singib ketayotgani bilan bog'liq buni darhol to'xtatish kerak buni bo'lmaydi bugunoq hozirdanoq buni to'xtatmasak bizlar o'zimizdan ham battar ikki yuzlamachi avlodlarga otalik qilamiz xuddi shunaqa bizni avlodlarimiz o'zimizdan o'tgan ikki yuzlamachi bo'lishi mumkin yana uch yuzlamachiliklari ham bor man uni mana shu yuz yuz anaqa qilamand jahlim chiqqanda endi u ikkita tomonga ham o'ynaydiganlari bor <laughs> endi bunaqa mutaxassislarni kelayotganligi <laughs> yoki o'zi yaxshi bilib tursa ham mana shunaqa yo'ldan <laughs> yurayotganligini sababi mani nazarimda odamlar o'zini haqqi bu ommani xalq haqqi bu yoki birovni haqqi degan haq ajratishni bilmay qo'yganligida bo'lsa kerak yoki shunga qiziqmay qo'yganligida yani, oddiy aytganda masalan ota bobolarimiz esimizda endi shu o'tirganda aytarki bu narsa bu nima bu haromdir edida mumkin emasdir shuni ajrata olmaslig yoki ajratmay qo'yganligi yoki bunga ishonmay qo'yganligida bo'lsa kerak yani xohlamasligi yok, ya'ni ichi toza bo'lmagan odamlar mas'ul lavozimlarda o'tiribdi halollik vaksinasi haqida prezident gapirdi to'g'rimi ana shu halollik vaksinasini olmasa yoki halollik vaksinasi bo'lgan odam mas'ul bo'lib o'tirmasa o'zini kerak joylarida bunaqa ishlar davom etaveradi ular qiz eng yomoni shu ishni qilganlar bu yerda yashamaydi ular ko'chib ketadi chetga yaxshi hayotga bola chaqasini olib ketadi endi boyga aytgan gapingiz halol o'ziga ravo ko'rmaydi o'zini bolalariga vijdonilik bo'lishlik bu tizim darajasida bo'lishi kerak man halol bo'lib siz harom yo'nalishda işte, qolaversangiz agar bu bitta degani emas ishni bitta ikkita odam bilan hal bo'lmaydi umumiy hal bo'lishi kerakda bu mana qarangda ravo ko'rmaslik deganda <laughs> bir kun holat bo'lganki bizda e, doktorlarni mana shu joylarda qishloqlarga borib ishlatish shunga targ'ib qilish degan bir shunaqa bir masala ko'tarilgan o'shanda shu vazirlikda katta amaldor bo'lgan odami ham chiqib biz deputatlarda o'sha yerda namoyish taqdimot qilyaptiki ya'ni mana shaharda ham yaxshi o'qigan yoki yaxshi mutaxassis bo'lib ishlayotgan doktorlar qishloqlarga borib ishlasa ularga uy qurib beramiz va hokazo mana shunaqa bo'ladi degan shu bizlarga taqdimot o'tkazdida shu yerda man so'rovdimmi ishqilib E, yoki man yoki kimdir so'radida shuni hozir aniq eslolmayapan shaxsan siz o'zingizni farzandingiz shu yerga qishloqqa borib shunaqa sharoitda ishlatishga o'zigiz qo'yib berasizmi deb so'radikda queen... <laughs> <laughs> o'sha so amaldordan bilasizmi nima deydi yo'q man o'zim bolamga ravo ko'rmayman deydi savol zo'r qo'yilibdi <spirituality> lekin <laughs> ya'ni inson o'sha nima xatti harakat qilayotgan bo'lsa o'zidan o'tkazish kerakda o'zingga san shuni ravo ko'rasanmi yo o'zingni farzandingga ravo ko'rasanmi agar ha man unga ham ravo ko'raman o'zimga ham mana shuni ravo ko'raman va man shundan roziman desa gap yo'q qilaverish kerak lekin normal o'sha agar yo'q ravo ko'rmayman desa unaqa odam korrupsiya qilmaydi agar ravo ko'rayotgan bo'lsa ham demak korrupsiyaga yo'l qo'ymayotgan ya'ni shu savolga javob o'ziga o'zi shunaqa savolga javob beradigan odamlar bunaqa qilmaydi o'zi eng yomoni shu savolni bermaydida <laughs> ko'pchilik muammo shunda hop ho'p korrupsiyaga ko'p to'xtalyapmiz e, razulam hayotda kredit olishi mumkin uy olishi mumkin moshina olishi mumkin yoki uy joy masalasidagi muammolarni yechimiga qaysidir manzillarga borishi mumkin rasul ko'jarbayev bo'lganligi uchun ham yechilgan masalalar bormi bor murojaat qilganda ha bor ko'p demak bu ham de. alohida аккуратны korrupsiyada аккуратный korrupsiya bo'lsa kerak yo'q o'zi qonuniy bitishi kerak bo'lgan ishlar shu borganda qonuniy bitib ketyapti ya'ni qonundan tashqari holat yo'q lekin mani o'rnimda boshqasi borganda shu qonundan edi gap shundaki shu borganda man talab qilaman shuni qonun ishlashini ishlasin lekin men to'g'risi o'zim ham oppoqman deyolmayman man majbur bo'lganman man ham man. korrupsiyaga yo'l qo'yganman masalan farzandlarim tug'ilganda man ham berganman doktorlarga ya. suyunchiu endi suyunchi deb berasiz birr payt og'irlashib qolyapti срочно operatsiya qilmasak bo'lmaydi boshqa deydi a bo'ldi davay qilinglar deb aytaman bir kun kutib yotma hali qilmaydi navbat buyoqda xavotir hozir shu pulni bermasam qilmaydi shekilli deb oxiri majburiib berganmiz yarim soatda qilib tashlashga ya'ni shunga o'xshash holatlar bo'ladiki majbur bo'lasiz ya'niki man ham hayotim davomida bo'lgan manda ham ya'ni lekin bosh tashabbuskor o'zim bo'lmaganman hech qachon majburlikdan shuning uchun yoqtirmayn yomon ko'ramanki bu noto'g'ri bu noto'g'riki e, biz hali ham o'zimizni o'zimiz tozalay olmayapmizda masalan bu noto'g'riligi tizimni o'zi shunaqa qilib qo'yilgan endi tizimda o'zi shunaqa bo'lsa bun uchun man aybdor emasman yoki man aybdor bo'lmaganman ilgari tizim shunaqa bo'lib kelganligi uchun masalan ta'limda ham bor edi korrupsiya studentlik davrida lekin eng korrupsiyasi yo'q yo'nalishda o'qiganman o'zi nisbatan lekin shu yerda ham bor edi bir ikkita to'g'risi bo'lar edi yoki e, nima ish jarayonida yaxshi hamki bizlarda an qiziqtiradigan tomoni yo'q edi korrupsiya yo'q edi lekin e, man biladigan odamlar juda yam ko'p edi hokimlik atrofida boshqa halol yo'l bilan to'g'ridan to'g'ri toğru, qonuniy ishlab yaxshi ishlab kelayotgan tadbirkorni topish juda yam qiyin bilasizmi qadamida korrupsiya birorta tadbirkorni man ko'rmaganmanki mana shu yer joyni oldim yoki mana shu mulkni oldim davlatda mana manga shu prezidentimiz aytayotgan shu islohotlardan yoki qonun qarorlardan kelib chiqib man borib murojaat qildim manga berishdi deganni birortasini ko'rmaganman baribir bor to'qson to'qqiz foizi kimgadir nimadir xizmat qilib bergan kimgadir pul bergan boshqa shuni orqasidan olgan u endi ochiq aytilmaydi yashirin yashirin aytiladi lekin haliham tadbirkorlarimiz qadamma qadam korrupsiyada bu hokimiyatdan boshlab hamma idoralarda tiqilib yotibdi ho rasul o'ziga korrupsion takliflar bo'lganmi bironta ish bitirib bering deb ko'p bo'lgan haliham bo'ladi ko'p nechtasini oldingiz yoki olmadingiz hech qaysisini man endi to'g'risi man endi ochig'ini aytaveraman yuz foiz ishonch bilan ayta olaman man hech kimdan nima deydi shu qilib bergan xizmatim uchun unaqa mablag' или boshqa narsa so'rab olmaganman lekin bitta narsa bor manda iltimos nimanidir man u majburiyatimda uni mani burchim unga yordam berish boshqa lekin bir xillar xursand bo'lib keladida ishi bitgandan keyin juda ko'p bo'ladi tadbirkormi boshqami aka xizmat qilib beray ayting siz mani deydi hojatimni chiqarib yordam berdingiz turib berdigiz manga man ko'rdim nima qilib berayman deb qayta qayta keladiganlar bo'ladi to'g'risi man hech qachon mana shuni qilib ber mani o'zim uchun deb aytmaganman lekin ba'zan iltimosda qilib turaman masalan kuni kecha am yangi yo'l shaharida bir oilamiz bir ayol uchta qizi bilan qolib ketgan qishliq kiyimi yo'q ekan uchta qiz yetim desa ham bo'ladi tadbirkor bittasini ishi bitgandi kelaverdi oldina keyin aytdim mana shu uchta yetimga dedim kurtka olib ber dedim agar rozi bo'lsang man roziman xohlasang shu misol uchun yoki ana yetim yesilarga uy joy qurishga remontiga basan kerak bo'ladi o'zim kimdir kelsa mana shuga yordam beruvdingiz man nima qilay desa ba'zan aytaman mana shu yetimni uyi xohlasang bir narsasini olib ber от души lekin yarim gramm agar og'irlik joyi qo'lsa umuman kerak emas deyman все mana shuni nimasidanmi xullas shu odamlarni yordami bilan bu yil adashmasam sakkizta oilani mana shunaqa uy joyini to'g'irlab beryapmiz man o'zim bosh bo'lib mana yettinchi sakkizinchisi hozir yaqinda xudo xohlasa bitib qoladi bu odamlarni yordami bilan mana shunaqa iltimoslar bilan kelib qoladi shuni aytamiz lekin o'zimni shaxsiy nimam uchun hech qachon man mana shunaqa mana shunaqa so'ramaganmanhop <laughs> kerak <Kereymas>. respublika <laughs> bo'ylab har uh qanday bo'ladigan muammo bo'lsa o'sha manzillarga borishga huquqingiz a ho'p respublika bo'ylab bir <laughs> kun yangi yo'lda bir kun qibrayda bir kun zangiotada bir kun yana samarqanddadir balkim qaysidir muammolarni yechish kerak yoki muammolarni o'rganish kerak bo'lib qolishi mumkin hozir madaniyatsizlik deb o'ylashadi ko'rayotganlar yoki bo'lmasam noto'g'ri degan fikr kelishadiyu lekin ochiqchasi gaplashganimiz uchun mana shuncha tashvishlarga o'zini fido qilib o'sha vaqtini fido qilib ya'ni vaqtini ajratayotgan rasul o'zi qancha oylik oladi o'n milliondan oshiq bu deputat oylik emas umumiy hamma mani daromadimni qo'shganda o'n milliondan oshadi davlat byudjetidan siz oladigan pulingiz umumiy yana nima deydi rag'batlantirish oyligim qo'shimcha shuni qo'shganimda shundan oshadi ya'ni mani bir oyda topadigan daromadim hop hmm. deputatlar uchun alohida e, imtiyozlar bor imtiyozlar o'sha avtomashina bo'ladimi yoki bo'lmasa mana oyliklar masalasimi qanaqa bo'lsa ham bugungi mana shu liniyada ya'ni deputatlik faoliyatini ko'rsatayotganlar davlat tomonidan taqdim etilgan o'sha xizmat yordamlariga xizmat uylari mana shulardan foydalanayotganlar bor mana shu foydalanayotganlar evaziga qilinadigan vazifasi bor uni qonuniy hamma deputatlar ham yuz foiz to'liq o'zini ishini amalga oshiryapti deya olamizmi buni odamlardan so'rang ular aytsin siz ham deputatsiz o'zigiz ichigizda man hozir o'zimga o'zim mana shunaqa yo' s sizni haqingizda emas boshqa deputatlarga yo deputatlar ko'pchiligi bajarmayapti o'zini ishini nima uchun deputat bo'lganini ham bilmaydiganlar bor man faqat oliy majlis deputatini aytmayapman umuman deputatlik maqomida biz olti mingdan oshiq odam bor yetti ming atrofida adashmasam tuman viloyat kengashlarini ham hisoblasak lekin oliy majlisda ham man masalan hammasi aktiv faol zo'r ketyapti deyaolmayman shu jumladan o'zimni ham ja faolman ja zo'r qoyil qilib qo'yayapman deyolmayman ishlar juda judayam ko'p и shular qatori man o'zimni ham o'zim tanqid qilaman man ham qilolmayapman ko'p ishlar qo'limdan kelmayapti xohish bor harakat qilaman lekin masalani yechimi mani qo'limda emas mani bizni deputat sifatida mani bosh vazifam xalqni dardini olib chiqish masalani ko'ndalang qo'yish uni yechadigan o'zini mas'uli bor agar u yechmasa nima deydi ayb manda emas odamlar xohladiki раз masalani ko'tardingmi o'zing yech deb yo'q nima agar o'zim ko'tarib o'zim yechadigan bo'lsam man deputat emasmanku yoki ko'tarib nima qilasiz borb yechiasiz to'ppa to'g'ri ya'niki umuman ko'tarmay qo'y qolaman ya'ni mani vazifam ko'tarish eslatish masalani qo'yish boshqa mani ishim shu hal qilish mani to'g'ridan to'g'ri ishim emas ba'zan hal qilish jarayonida ham yuribmiz lekin masalan endi qo'ldan kelguncha-da, o'sha tizimli muammolar haqida gapirib o'tgan yili adashmasam shu chetdan перевод qilib o'qishlarini bu yoqqa olib kelishdi, ko'chirishdi o'zbekistonni ta'lim muassasalariga 'shu yerda distansion yo'nalishda ta'lim olayotganlar qolib ketgan edi bir. rosa chiqishdi 2000 tacha yoshlar bor ekan man masalani qo'ydim qo'ydim hal b'l oxiri shuni ketidan yurib shuni yechib kelishgacha bordiki mana oxiri hal bo'ldida shu ikki mingtacha bolalarga ba'zan shuni deydi masala shuni boshda muammo ba sifatida ko'targanman san deydi ko'tardingmi o'zing yechib qo'y endi uni deydida тос bu deganiki deputatni qo'rqitadida de, bu bilasizmi ikkinchi masala ko'tarilmaslikka olib boradi eng yomoni bundan bizna de a deputatlarni yoqtirmaydiganlar amaldorlarimiz zo'r foydalanadi ana deydi masalani ko'tardi yechimi bo'lmadi mana deydi kulgi qoldi yo'q kechirib qo'yasiz aslida uni yechimi sani qo'lingda edi sizni vazirligingizni qo'lida siz yechishni xohlamayapsiz Ma man masalani kerak bo'lsa o'n marta ko'tararman hal bo'lmaguncha ko'taraveramiz ya'ni uh, faollik shuning uchun deputatni faolligini konkret baholash qiyinda bir xil paytlar ko'pchilik qonunlar bilan ishlaydi deputatlarimiz professional qonunlar bilan ishlaydigan juda yam lekin doimo ularni nima qilayotganini odamlar bilmaydi lekin uni ham ishlamayapti deb bo'lmaydida u ham ishlayapti shuni qilyapti hop qarang hozir o'ziz aytib o'tdingiz hattoki o'zini nimaga deputat bo'lganini bilmaydiganlar bor dedigiz bor bor uch oylik muddatdi bir kvartal yoki olti oylik muddatni bir kvartal qilib oladigan bo'lsak o'sha uch oylik yoki olti oylik faoliyatida faoliyat davomida biron bir narsaga hissa qo'shmadi muammoni ko'tarmadi boshqa lma lekin o'sha uch oylik yoki olti oylik muddat ichida unga rejalashtirilgan imtiyozlardan foydalanyapti bu ham vijdonli holat emasda lekin yo'q yeah, agar oliy majlis deputatlarni ichida bo'lsa bu ham noto'g'ri man endi uni nomin ham oliy majlis deputatlarini bilmayman unaqa lekin umumiy ma'noda masalan a, ya'ni deputat aslida hokimiyatni emas xalqni vakili ekanligini tushunib olish kerak prinsip sifatida bu prinsipial masala lekin afsuski bizni oramizda ham bor hamkasblar orasida o'zini hokimiyatni vakili deb o'ylashadi xalqni emas ya'ni xalq odamlarni manfaati bu yerda turib mana bitta hokimiyat yo hukumatni qaysidir amaldor manfaati haqida gap ketayotgan bo'lsa xalq qolib ketib buni tarozisi ko'proq uni nazarini bosib ketadida bu noto'g'ri bunaqa odamlar shu hukumatda yo ijroda ishlayverishi kerak yo hokimiyatda borib ishlayverishi kerak u xalq vakili bo'lishi kerak emas a lekin ijro hokimiyatiga yoqadi kim ko'proq ularga tarafdor bo'lganlar и ular saylovlar davrida ham o'zlarini o'sha tarafdor bo'lgan odamlarni qo'llab quvvatlashga harakat qiladi kimga yoqmaydi o'sha albatta o'z o'rnida uni yonina odamlarni yonini olganlar yoqmaydi ularga shuning uchun bu manimcha normal holat o'zi butun dunyoda shu ikkita alohida alohida hokimiyat lekin deputat hech qachon unutish kerak emas uni ish beruvchisi oliy majlis deputati shu jumladan uni ish beruvchisi bu saylovchilar xalq uni ish beruvchisi va ish beruvchi avvalo qanaqa sharoitda qanaqa qiyinchiliklarni boshidan o'tkazib yashayaptiyu san nima qilyapsan degan savolga doim javob berib yurish kerak doim to'g'risi bu oson emas to'g'risi bu savollarga javob berish shuning uchun bu savollarga javob berish o'zimni qiynaydida ko'p ham qiynagani uchun oxirgi paytlar bir ikkita qarorlar ham qilmoqchi bo'lib yuribman endi chu vaqt ko'rsatadi ho'p siz bilan suhbatdosh bo'lganim uchun sizni shaxsiy qarashlaringizni bilmoqchiman bugungi kunda faoliyat yuritayotgan siyosat siz xohlagandekmi yoki qanday bo'lishi kerak man xohlaganday emas qanday bo'lishi kerak siz xohlaganingiz yo'q man ham bor lekin ko'proq man xohlamaganday ham ketayotganlari bor masalan man shu davlat rahbarini ko'p bildirayotgan tashabbuslari amalda nima deydi to'liq yetib bormayotganligidan umuman nima deydi qoniqmayman qaysi ma'nodaki zo'r zo'r tashabbuslar joyida amalga oshib joyiga yetib borganda umuman boshqacha bo'lib ijro bo'lib qolyaptida и e, boshida eshitganingizda yo'q bu umuman boshqa narsa nazarda tutilgundiku nega bunaqa bo'lib qoldi degan misol uchun e, nima bo'ladida savol qiziq e, qiziq tashabbus chiroyli ketadiki mana shu ya'ni tashabbuslar yoki qonunlarda ijro etilishi bo'yicha olib borilayotgan siyosat bu ham bir siyosat bo'lsa kerak man o'shandan umuman qoniqmayman dabdala qilib tashlaymiz bizar rasvo qilib'y to'g'risi a boshida bi chiroyli boshlangannimani oxirida umuman boshqacha qilib chiqaradi keyingisi biz to'liq bozor sharoitiga o'tmadik hali ya'ni kundalik turmushimizda olib borayotgan ishlarimizda ham avval iqtisod keyin siyosat tamoyili har doim ham ishlamayapti birinchi siyosat ketib qolyapti keyin iqtisod bo'lyapti ya'ni agar iqtisod iqtisod asosida yashashimiz kerak deydigan iqtisod ustuvor deydigan bo'lsak bizlar to'liq bozor tamoyiliga o'tishimiz kerak ya'ni bozor talablari asosida yashashimiz kerak lekin bizlarni haligacha odamlarni ko'p norizi qilayotgan yoki sifat darajasi juda yam past bo'lgan yoki parazit sifatida davlatni o'sha yelkasia yuk bo'lib turgan sohalar bu monopoliyalarku tabiiy monopoliyalar yoki davlat o'zi sun'iy monopoliya qilib qo'yganlar ya'ni bu bozor qoidalari bo'yicha ishlamaydi bular lekin biz bozor talabiga o'tamiz vaholanki o'tmayapmiz ya'ni bu usbun bu siyosat bilan bog'lashadi boshqa qi bu noto'g'ri davlatni bo'ynida yuk bo'lib turgan shunday shunday berish kerak xususiyga bo'ldi xususiy odam eplaydi u intiladi u o'zini -uz o'zi aldamaydi u iste'molchini manfaatini va yana o'sha iste'molchilar manfaati yoki iste'molchilarni xohish irodasi bizda o'ninchi darajaga tushirib qo'yilganligi a e, ular nimani olsa olavermaydimi qo'yaver sen ishingni bajaraver degan narsa ketyapti bu ham bir siyosat bo'lsa kerak ya'niki mana man avtomobil zavodi bilan ko'p urishaman nimagaki o'zbekiston tarixida iste'molchili ustidan bunchalik kalaka qilgan bunchalik kulgan birorta tashkilot bo'lmasa kerakki uz avtomotors xohlaganini qilyapti qonunimiz bor aynan uni misolida biz qonunlar qo'pol ravishda buzilib ishlamayotganligini ko'ryapmizda va biz manda ham nahotki qonunlar ishlamasa degan o'zimda shubha paydo bo'ladi baza vaholanki qonun bor uni yozib qo'yldi unga kelganda ishlatilmayapti qonunlar oxirgi qilgan ishlari ikki oy ay, uch oyga yana moshinani yetkazib berolmasi shartnoma tuzding bitim tuzding lavz qilding oldindan pulni ham olding palonchilar yetkazib beraman dedi endi yetkazib olmayapsan endi qarang o'zini oqlash uchun biz muddatni uzaytiryapmiz sababi yarim o'tkazgich topolmayapmiz lekin anavi fermer yo dehqon tarvuzi bu yil sotilmay qolsa yo piyozni narxi tushib ketib qolib pul yig'a olmay qolsa u avtomotors qarayotgani yo'qku og'ayni o'xshamay qolibdi mayli uch to'rt oydan keyin berasan demayaptiyu oldindan to'lab qo'y deyapti to'g'rimi Yani, deh kegendi, kegendi, ya dehqonga kelganda oddiy odamga kelganda bittasi man bankrot bo'lib qoldim yo oyligimni ololmadim ozgina yetmayapti a mayli ikki uch oy kutib turaman olib ketaver hozir keyin beraversan demayaptiyu a o'zi kelganda iste'molchi ustidan nima qilsa qilib yotibdida ana masalan hozirgi olib borilayotgan islohotlar jarayonida ma iste'molchini manfaati o'ninchi darajaga tushirib qo'yilganligidan umuman noroziman masalan как o'zim ham iste'molchiman qolganlar hamda man bitta misolni keltirdim xolos bu bizni kommunal sohamizda ham ko'rinadi issiqlik tizimi ba'zan yaxshi ishlamaydida lekin har yili har anaqasi uchun pul to'laysiz to uylar isimaydi ba'zan qishda bilasizmi issiq suv kelmaydi ba'zan lekin o'shaning uchun pul to'laysiz to sifat dabdala lekin pulni to'lashingiz kerak bu yerda iste'molchini manfaati bor yoki ogohlantirsngiz oğ qishloqlarda svetlarni o'chirib tashlaydi ogohlantirz gazni o'chirib qo'yadi ba'zan gazni bosimi tushib ketadi lekin как положено o'shani как sifatli yetkazib bergandek pulini oladi uni oqibatida qancha zarar ko'radi odam холодильниг kuyib qoladi kimdir mani o'zimni otam mana man to'g'risi yashirmayman mani o'zimni otam reanimatsiyada svet o'chib qolganligi uchun sun'iy nafas olish yetmasdan o'tib ketgan odamdan reanimatsiyada svet o'chib qolgan tasavvur qilyapsiz paxta mahallida bir soat borib janjal qilganman yoqib lekin ungacha joni uzilib bo'lgan edi sun'iy nafas olish uskunasida yotuvdi yo'q edi ana bunaqa holatlar masalan bo'ladida ya'ni endi sal ana qizishib ketdim uzr ya'ni iste'molchini odamlarni manfaati ustuvor bo'lishi kerak man bundan rozi emasman u haqqini to'layapti u shunga yarasha yashayapti va nimaga bizni odamlarimiz boshqa jamiyatdagilardan boshqa jamiyat boshqa mamlakatni odamlaridan ko'ra pastroq imkoniyatda bo'lishiga nega ular bizni ustimizdan kulishi kerak bilasizmi qozog'istonda og'aynilarim bor tanishlarim bor rossiyada bor boshqalar kuladi rosa ustimizdan bizni qanaqa shartlarda avtomobillar olishimiz qanaqa shartlarda ba'zan kreditlar olishimizni eshitib kuladida man ba'zan davrada misol o'zimiz oshna o'tirib qolsak ba'zan bizdagi mana shunaqa bitta ikkita parazit tashkilotlarni qilayotgan ishini eshitib ham gaplashgim kelmaydi anavlar bilan bilasizmi hozir e, ikki og'iz gap bilan yo sui hozir kulishni boshlaydi yo prikol qiladi deb ba'zan uyalaman yo' e, nimaga bunaqa bo'lishi kerak nima bizni odamlarimizni birovdan kam joyi bormi manimcha eng en mehnatkash markaziy osiyo bo'yicha xalq bizni o'zbekiston xalqi e, mehnatni ham zo'r qiladi и o'sha qo'li gul juda ham to'g'rimi pazanda ham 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 endi xullas fazilatlari juda ko'pki nimaga biz shunaqa bir kulgili sharoitlarda yurishimiz kerak faqat bitta ikkita odam boyishi shuning uchun hamma xizmat qiladi buni axir bo'ldida endi bu bo'lmaydida bunaqa endi xuddi shunaqa masalani qo'yib talab qo'ysangiz gap muammoni hal qilish haqida ketmaydida shu muammoni hal qilsa yechiladi u muammoni ko'tarayotgan odamni o'zini hal qilib qo'yishga harakat qilinadida bu bilan muammo yechilib qolmaydiku man bitta ovozman xolasa masalan man ham qo'yaman shu masalani baraka topb man masalani qo'yyapman shuni yechsang shu muammodan qutulamiz lekin mandan qutulsang muammodan qutulmaysan baribir тоесть man muammo emasman ana shu real qolayotgan masala muammo o'shani bizni bir shunaqa dunyoqarash odamlarimiz bor tushunmaydida shu muammo ko'tarayotgan odamni o'zini hal qilishga harakat qilishadi bu noto'g'riku qarang shunchalik ana dunyo qarash nima shuncha keyin ya'ni boya nimadan qoniqmaysiz deganingizda man shulardan qoniqmayman qoniqmayman mana shu ket bularni hal qilishni yo'li bor bu ishlarni bir yilga qolmay hal qilib qo'ysa bo'ladi mожет bir oyda ham hal qilsa bo'ladi bunga iroda kerak kuch kerak и e дух kerak yurak bo'ldi deb vijdonan yondashuv vijdonan yondashuv kerak e qaytmaslik kerak ikki yuzlanmachilik qilmasdan raз hal qilisha bo'ldi hal qilamiz deyildimi kimdir iroda qilyaptimi bo'ldi masalan kim ishxonada og'aynlar bo'ldi bugundan boshlab mana shu ishni qilmaymiz deyildimi oxirigacha oh, ishlash kerak va har bir rahbar o'zidan o'tkazish kerak o'zini tanasidan o'tkazib hmm. o'zini misolida qilish kerak agar o'zini bolasi o'zini yaqini shu qoidani buzib qo'ysa u ham hamma qator jazolanishi kerak hmm. va unga tayyor kerak unga tayyor bo'lishi hmm. kerak singapurni yutug'i nimada bo'lgan hech kim ayalmagan o'sha o'sha davlatni rahbarini yonidagilardan tortib qolgan amaldorlargacha hammasi jazolan qancha generali bormi boshqa как положено jazolangan agar qonunni buzsa korrupsiyaga yo'l qi'sa a bu mamlakatni yani, kelajakda kelajagiga bolta uradigan illatku bu buni hamma biladiku ana unga nisbatan keskin chora bo'lish kerak agar mandan so'rashganida agar so'rashsa eng og'ir jazo bo'lgan o'lim jazosini shu joriy qilish taqozo qilinyapti man o'zi unga tarafdor emasman avvalo kerak emas o'lim jazo chunki insonga emas insonni jonini olish yo' lekin bittasini qilmasak bo'lmaydi shuni kel bittasini qilaylik qaysi jinoyat uchun deydigan bo'lsam man korrupsiya uchun qilib qo'ya qolaylik degan bo'lardim to'g'risi lekin unga yarasha o'sha shuni tekshiradigan halol organlarimiz bo'lishi kerak va sudlarimiz bizni sudlarimiz shunga yarasha mustaqil bo'lishi kerak mustaqil adolatli qaror qabul qiladigan odamlar bo'lishi kerak pulni ko'rsatsa vijdonni sotboradigan bo'lishi kerak emas afsuski bu bir biri bilan o'zi ko'p narsa bor keyin bilasizmi nima o'zichi mamlakatni jamiyatni yaxshi yashash uchun rivojlanib ketish uchun va man sanayotgan ko'p muammolar masalan bir ikkitasini aytdim undan tashqari juda ham ko'pku n odamlarni o'zi bilan shu masalalar hammasini bir normal darajada bir qolipga tushib hal bo'lishi uchun odamlar rozi bo'lishi uchun ko'p narsa kerak emas o'zi ikkita narsa bo'lsa bo'ldi birinchisi mustaqil sud kerak sud mustaqil bo'lishi ikkinchisi o'zgarmas qonunlar ya'ni qat'iy qonunlar kerak uni buni xohishiga qarab o'zgarib ketaveradigan emas qat'iy hammaga nisbatan teng qo'llaniadigan qonunlar bo'lsa bo'ldi amaldorlar ba'zan bilasizmi nimaga qo'rqmaydi odamlar bizga menga rosa ko'p keladida manga deydi ani palonchi deb qo'yadi endi mayli lavozimlar nomini aytavermayg mandan xafa bo'lib qolishmasin hokim prokuror ichki ishlar yana soliqchimi boshqasi vazirlar ham manga palonchi qayerga borsang boraver manga desam palonchiga bormaysanmi bor deb mani deydi sob haydadi deydi mani eshitmayapti mani muammom man palonchi ustingdan mana bu yerga arz qilaman desam e undan kattasiga bormaysanmi deb aytdi deb juda ko'p kelishadida bilasizmi nimaga shunaqa bo'lib qolgan amaldorlar nimaga qo'rqmay qolgan chunki ular biladi ularni ishonchi komilki qonun ularga jazo bermaydi ishonch komilda agar sudlarimiz mustaqil bo'lganida edi to'liq halollari bor sudyalarn esa lekin to'liq mustaqil bo'lganda odamlar o'sha amaldorga man sizni ustingizdan sudga shikoyat qilaman deganda qo'rqar edi e to'xta sud mani ertaga chaqirib postagimni qoqadi manga jazo berishi mumkin kerak bo'lsa manga nisbatan jinoyat ish ochishi ko'rishi mumkin unaqa qilib bo'lmas ekan to'xta deb to'xtang deb masalan qanaqadir sudga beraman degandan qo'rqish kerakda aslida a bizna sudga beraman desa nima de kuladi amaldorlar <laughs> undan kattasiga bermaysanmi deydi chunki nimaga u biladida sud unga jazo bermasini va o'zi belvosita unga ta'sir ko'rsata olishiga yuz foiz ishonchi komil и u ta'sir ko'rsatmaganda e, ham man birorta sudni shu paytgacha ko'rmadim qaysidir hokimga jazo berganni mana oddiy misol bugun mana kelyapman mana shu kelishdan oldin ham toshkent shahrini yakkasaroy tumanida ikki ming sakkizinchi yilda bitta fuqaroni joyi davlat ehtiyoji uchun buzib tashlalgan aslid davlat ehtiyoji uchun buzishdan oldin hokimiyat qaror chiqarib ungi uy joy bilan ta'minlab kompensatsiya qoplab qo'yishi kerak ungacha mumkin emas buzish chunki qonun talabi shunaqa lekin qaralmaganda buzib tashlagan o'n uch yildan beri ana bechora fuqaro sarson yuribdi o'n uch yil tasavvur qiling qaysidir amaldor uyini ham buzib tashlashdida shunaqa qilib o'n uch yil yursin u ham ikkitami uyini buzib tashlagan ekan o'zini bexabar ruxsatsiz u bechora chiqmagan joyi qolmagan yana, ano, olyab, yana <laughs> ana tashkilot ham tan olyapti haqiqatdan o'sha payt buzib tashlangan endi qachon uy topsak beramiz deydi ana o'shanaqa odamlar u bormagan deysizmi man sani ustingdan sudga shikoyat qilaman deb borgan balki shikoyat ham qilgandir foydasi yo'qda ya'ni mustaqil emasda asli yo'q sudga shikoyat qilaman desa aslida sudlarimiz to'liq mustaqil bo'ladigan bo'lsa va bizni boshqa huquqni muhofaza qilish organlarimiz to'liq qonunlar asosida ishlaganda edi mana shunga yo'l qo'ygan o'n uch yildan beri shu fuqaroni sarson qilgan amaldorlarga ish ochilib ketardi ustidan ular javobgar bo'lib ketishardi sud kerak bo'lsa har bittasiga ma'naviy zarar uchun bunga pul undirtirib berardi kerak bo'lsa uy joyni ham berasan deb давn buni ishini hal qilib qo'ya mana chiroyli qonunlarimizni kimlar amalda rasvo qilyapti shuning uchun e, yana aytmoqchi bo'lganim farovonlik uchun iqtisod rivojlanishi uchun ham odamlar yaxshi yashash yaş, uchun ko'p narsa kerak emas ikkita narsa mustaqil sud va o'zgarmas qonunlar barqaror qonunlar bo'ldi shuni ichida hammasi korrupsiya ham vijdon hammasi shuni ichida turibdi lekin bunga qat'iy iroda kerak ну no, umid qilamizki o'sha biz baribir shu yo'lda ketyapmiz harakat harakat yo' to'xtatmaymiz ya'niki to'xtatishimiz kerak emas to'xtamaymiz hozir biz ham to'xtab qolsak yana nima bo'ladi shuning uchun to'xtamaymiz harakat qilamiz davom etamiz yog'i peshonadan ho'p rasul sizga nisbatan bosimlar qo'ng'iroqlar rasul ozgina o'zingni yig'ishtirib ol o'zingni bosib ol deyishlar mana shunaqa holatlar bo'lganmi qaysidir mavzuni ko'tarib chiqdingiz man hozir sanog'iga yetolmayapman shuni nechta eng kuchlisini ayting unda avtotest masalasida yomon bo'lgan to'g'risi birinchi katta ko'targan masalasimizham avto testedi adashmasam yo undan keyin ham bo'lgan rosa lekin shu avtotest esimda qolib ketganda birinchi qattiq zarba bo'lganda man kutmagandim bunchalik deb o'sha avtotest monopoliyasiga qarshi chiqqanimizda boshim shunday balo qolib ketgan man qiynalganman to'g'risi lekin sinmaganmiz o'sha paytda sindirishmoqchi bo'lgan undan keyin o'tgan yili ham bir ko'p bo'lgan bo'lganku o'tgan yili yana esimda qolib ketgan mani qamamoqchi bo'lishgan bitta ikkita anaqa tizimli emas yuqori rahbariyatmi bitta ikkita o'rta darajada yurgan nimalar uyushtirib bir narsalar mani jinoyatda ayblab maqsad qamash bo'lgan и balki pagona ko'tarilmoqchi bo'lgandir shu orqali tuhmat uyushtirib bitta bola не за yetti oy qamoqda o'tirdi oqlandi ham lekin hali ham shunga rozi bo'lmay yana uni kovlashyapti şey bu nomardlikda mard odam Mart bo'ldi shu uyushtirmoqchi şey edim o'xshamay qoldi deydida qayta yemadi shu shuda qaytadi yo'q lekin sud oqladi uni endi qaytish yo'qda hali ham ta'sir ko'rsatib bur, shu bir shuni bir narsasi chiqib qolar deb harakat qilishyapti şey lekin xudoni oldida javob berish degan narsa bor shu odamni ham bola chaqalari bo'lsa kerak shu odamlarni ham qaytadi lekin man juda norizi bo'lganman bular mani oilamga ham tegishgan u darajaga mani ketadi deb o'ylashdi o'zini manimcha ixtiyoriy ariza yozib ketadi yo'q man ketmayman nimaqi man o'zim qaror qabul qilaman qachon ketishdi lekin harakat qilishdi o'xshamadi и kerak vaqtda o'sha bizni ham tushungan rahbarlar bor boshqalar o'shalar xabar topdi boshqa joyiga qo'yib qo'ydi hammasini va deputatga bunaqa ishlar bizni jamiyatda bo'lishi nonormal holat bo'lsa kerak lekin man normal holat sifatida qabul qilishni boshlaganman chunki bu deputat kimnidir aybini ko'taradi hal qilishga harakat qiladi va o'z o'zidan tabiiy holki o'sha kimnidir dumini bosib ooladi chunki bizdaan amaldorlar bilan uh, xususiy sektor bir biriga aralashib ketib qolgan o'sha xususiy sektorda ko'pchilikda ulushi bor norasmiy uh, uni dumini bossangiz u o'zi amaldor bo'lsa o'zini richaglari orqali anani sindirib qo'yishga harakat qiladi toki biznes biznes yo'lidan alohida ketib amaldor mana davlat tizimida mansabdor bo'lib turganlar umuman biznesdan alohida bo'lib uziliban o'rtaliq ochilib olmaguncha afsuski bunaqa holatlar bo'laveradi bizda aralashib ketib qolgan man ko'p bilaman palonchi tadbirkorni bir palonchi amaldor bo'lgani uchun tadbirkorlik palonchi fermer mana shunaqa mana shunaqa mana shunaqa и man qoardı, qoarlı, maşinaka, maşinaka, maşinaka. yer misolida ko'raman o'zimizni nimalarda ham hududlarda ham shu kim zo'r bo'lsa kimni o'sha kattakon tanishi bo'lsa o'sha yer oladi bir ikki yildan lekin davlat qirq to'qqiz yilga eskisi bilan larz qilib qo'ygan shartnomatuz ikki yil o'tar o'tmas shart yerni oladida yana bitta zo'ri paydo bo'ladi u olib qo'yadi endi yani. u ham qirq to'qqiz yilga shartnoma yana bir ikki yil o'tadida yana undan ham bitta zo'ri keladi chunki mana amal bu e'tibor hech kimga anaqa shafqat qilmaydiku o'zgar lekin biz qonunlar o'zgarmas bo'lishi kerak lekin nima deydi uni qo'llab yotish mana shunaqa kulgili kulguli sharoitda shuni hisobidan mana rivojlanish yo'q tushunarli oilaviy holatdachi turmush o'rtog'ingiz bor farzandlaringiz bor amaki tog'alar bor amma xolalar bor rasul qo'ya qol endi bolani aytishgan aytishgan aytib ham turishadi qo'rqishadi mandan juda ko'p xavotir olishadi to'g'risi lekin ı, ilgari ko'proq aytib turar yani endi hozir aytmaydigan ham bo'lgan chunki foydasi yo'q shu mani bilishadi qanday nima baribir o'zimni bilganimdan qolmasligimni lekin maslahatlarni berib turishadi bilaman qattiq xavotir olishadi va manga bir narsa bo'lib qoladi deb qo'rqishadi ko'p xavotir olishadi endi man bir narsani o'ylaganimki olloh o'zi muhofaza qilsa bandasi hech narsa qilaolmaydi degan narsaga ishonaman xudodan so'rayman o'zing saqlagin o'zing nima qild va har bir nimaki qilmoqchi bo'lgan bo'lsam uni ichida g'arazli yoki shaxsan o'zimni alohida bo'lgan bir manfaatim boshqa bo'lgan emas hech qachon bu ko'pchilikni oddiy odamlarni harakati va uni ko'rib turibdiku degan shu ishonch bo'lgan doim va o'ylayman shu paytgacha shu qanaqa balo qazolardan asrab kelayotgan bo'lsa bu avvalo oddiy odamlarni duosi shu duosi o'tadigan odamlarni duosi bo'lgan onamlarni rahmatli duosi bo'lgan shu allohni muhofaza qilib yurganz farzandlaringiz nechta ikkita ikkia o'g'lim bor ikkita o'g'lim shu ikkita o'g'lingizdan bittasi nuqta berguliga qadar xuddi sizdek hayot kechirsa shunaqa niyatga qo'shila olasizmi yoi yo'q man xohlamayman man bunaqa yashashni yo ya, siyosiy maydonda yo umuman agar ayer... kelajakda siyosiy umuman bizdagi muhit uh, ya yaxshi ham yaxshilanish tarafdoriga bo'lsa mayli omadim lekin hozirgiday vaziyat bo'lsa xuddi menga o'xshab qiynalib o'tishi mumkin man xohlamayman unday bo'lishini o'shani xohlamaganim uchun ham ularga nisbatan yaxshi jamiyat bo'lsin degan harakat bo'lgani uchun shuni o'zgartirishga harakat qilyapmizku <laughs> <laughs> agar bu jamiyat o'zgarsa shunaqa bo'lishiga rozisiz roziman agar o'zgarsa o'zgarmasa yo'q kerak emas bu juda yomon nima man jinnidirman jinnilik qilgandirman lekin nima deydi farzand farzand u baribir masalan man o'zim qanaqa joylarda qanchalik an риск deydiku risk qanchali darajada shu riskka borganimni o'zim bilaman qayerlarda boshim kundaga qo'yganimni ham o'zim bilaman bu ichimdan nimalar o'tgan o'zim bilam man xohlamayman u nima bo'l keyin masalan bu ta'sir ko'rsatadi baribir organizmga man shu yoshimda bitta ikkita masalan mani ham ba'zan bir xil nimalar bezovta qilib turadi buni hammasi kasalliklar asabdan bo'lgan bu to'g'risi man xohlamayman shunaqa tushunarli rasul juda yam ko'p muddat o'tgani yo'q keling siz bilan man hozir boshqa mavzuga o'tmoqchiman ya'niki uzoq emas mavzularimiz saylov haqida hmm. gaplashmoqchiman ya'ni e, saylovgacha bo'lgan holatlar e, avvalgi saylovlardan yaqqol mana bular deb ayta oladigan holatingiz farqlar va jahongir otajonov hidirnazar aka degan insonlarni nomzodini qo'yishlari bunga sizni qarashlaringiz baholashingiz qanaqa endi avvalgi saylovlardan bu saylovlarni farqli tomoni kuzatdik o'sha odamlar nisbatan faol kuzatishdi balki faol munosabatda bo'lish kamroq bo'lgandir nomzodlarga nisbatan ularni dasturlariga nisbatan lekin faol kuzatib borishdi ya'ni qani kim nima deyapti kimga nima deb baho qo'ysa bo'ladi kimga ishonish va ya'ni buni texnologik imkoniyatlari ham borda telefon orqali ham boshqa kuzatib borishdi и endi ko'proq mana shu norasmiy kanallar orqali manimcha kuzatish judayam ko'p bo'ldi qolgan saylovlarga nisbatan keyin yana nima nisbatan nomzodlarni dasturlari bilan sal tanish imkoniyatiga ko'proq e'tibor bo'ldi deb o'ylayapman bu norasmiy manbalar orqali rasmiylarda bir xil belgilangan vaqt bo'lishi mumkin shaxsan manga shu tomonlari qiziq tuyuldi masalan man ilgarigi saylovlarda amaldagi davlat rahbarini tashabbusidan boshqa farqli ravishda boshqa nomzodlar nima masalalar ilgari surayotgani bilan qiziqmaganman ham e'tibor ham qilmaganman lekin bu safar man qiziqdim e'tibor qildim va nomzodlarni o'sha ichida nima deydi pichoq qilinadigan zo'r zo'r takliflari ham bor o'shanga xursand bo'ldim и oxirida prezidentimiz ham aytdiki biz ularni olamiz asoslarni olamiz albatta de shu narsa man xursand qildim u qolib ketishi kerak emasda u narsalar albatta tadbiq qilinishi kerak endi shu jarayonda kuzatdi haqiqatdan ilgarilar masalan saylovdan oldin yoki biroz muddat oldin partiya ochaman shunga harakat qilaman degan bir harakatlarni ham biz kuzatmaganmiz lekin bu safar haqiqatdan bo'ldi partiya tuzmoqchi bo'lganlar bo'ldi nomzodimni qo'yaman deganlar ham bo'ldi an san'atkorni aytdingiz jahongir otajonovn yana qidirnazar allaqulov u kishini harakatlari bo'ldi boshqa ya'ni ilgari bunaqa kuzatilmagan manimcha endi to'g'ri ularni faoliyatiga nisbatan adolatsizlik bo'ldi degan qarashlar ham bor xalaqit berdi dedi boshqa dedi boshqa bir narsaki man bilganim buni ro'yxatdan o'tkazadigan organ bor marhamat ular ular javob berishi kerak qayerda nima xato bo'ldi boshqa man o'zim amalda bitta partiyani a'zosimanda amalda partiyani a'zosi bo'lib turib man boshqa partiyai hech qachon qo'llab quvvatlaolmayman man majburman o'zimni partiyamni o'sha manfaatini himoya qilishga toki shu partiyani safida ekanman man majburman uni dasturidagi vazifalarda uni pozitsiyasida yurishga ba'zi o'sha masalalarda qo'shilmasdirman lekin man majburman ertaga shu partiyadan chiqib ketsam man boshqa partiyalarni manfaatlarini ham himoya qilib yuraverishim deb bu u deyapti u boshqa de. lekin hozir man shu pozitsiyada turib majburman shuning uchun man majbur bo'lganimdan ham boshqa partiyalar tuzilishini bizlarga raqobatchi nuqtai nazardan man to'g'ri man nima deydi siyosiy darajada qo'llab qvvatl qo'llab quvvatlayman deyolmayman lekin kak inson sifatida дa man yangi partiyalar siyosiy sahnaga kirib kelishini tarafdoriman marhamat uni kim tuzadi qanaqa qiladi unga masalan u hammani xohishi fuqaro sifatida man ko'p partiyali tarafdorman kerak bo'lsa o'nta partiya bo'lsin fuqaro sifatida to'liq q'lb a endi amaldagi partiya a'zosi bo'lgan deputat sifatida bizni de yo'limiz shunaqa ho'p juda ko'pchilik e, internetda kuzatamiz nega mm -hmm. bu nomzodlar ichida sizni yo'qligingiz bu bitta bugungi davlat rahbarimiz bilan bitta partiyada ekanligingizga bog'liqmi yoki yoshingizga bog'liqmi bu birinchidan yoshimga bog'liq ikkinchidan biz e, bizni partiyadan amaldagi davlat rahbari nomzod ko'rsatilai uchinchidan manga bunaqa xohish yo'q hozir balki kelajakda manda ham rejalar bo'lar boshqadir lekin hozirgi holatda jamiyatimiz buni to'g'ri qabul qilib man talofatsiz bu maqsadlarni e'lon qilib bu maqsad yo'lida harakat qila olaman deyishimga hali erta mani ko'zim yetmaydi boshimga juda ko'p muammolar orttirib olaman to'g'ri shuning uchun hozir bunga nima bunga muhit bunga hozir sharoit vaqt emas xullas oddiy aytganda hozir kelajakda bor hozir odam ustida ishlash kerak birinchidan bunga yarasha mehnat qilish kerak bunga yarasha bilim insonda tajriba bo'lishi kerakda to'g'risi man nimani qoyil qilganmanki nima tajriba bor mayli odamlar fikrlarimni harakatlarimni ijobiy baholab avvalo shunaqa savollar qo'yayotgani o'zi katta gap to'g'risi man buning uchun xursandman gap yo'q rahmat lekin bu mas'uliyat juda katta mas'uliyatda buni yelkaga odam olishga avvalo rozi bo'lishi kerakda man hozir sharoitda rozi bo'lolmayman birc <laughs> rozi bo'lma chunki javobgarlik degan narsa borda bilasizmi javobgarlik borki mana bitta nimada shu kelib qoldi javobgarlik haqida endi vaqtimiz yeta bemalol <laughs> javobgarlik haqida aytaman bir kuni endi bu rivoyatda endi lekin hayotdan olishgan deyishadi bir kuni bir odil podshoh o'tgan ekan rahbar o'zini o'sha bir xalqni katta bir hukmdori umri davomida odamlar undan hamma rozi bo'lgan ekan olib borgan ishlaridan ham eng adolatli o'sha podsho hukmdor sifatida qarashgan shu odam olamdan o'tar vaqti o'g'lini chaqirib mandan keyin shu davlat sanga qoladi san boshqarasan debdida shu o'zini nasihatlarini berishni boshlab o'shanda o'g'li aytgan ekanki yo'q ota unaqa demang umriz uzoq bo'lsin o'zizga buyursin man eplolmayman avvalo i keyin bunaqa sovuq niyat qilmang umringiz uzoq bo'lsin ota keyin desa otasi yo endi bo'yinga olish kerak mani ham vaqtim tugayapti deb aytsa man eplolmayman buni degan ekanda shunda hukmdor aytgan ekanki man olamdan o'tib uch kundan keyin tushimga kiraman va tushimda sanga o'zim yo'l yo'l ko'rsatib turaman bundan xavotir qilmagin debdi и e vaqti kelib olamdan tushib shu hukmdorda haqiqatdan odil podsho bo'lgan uch kun o'tarmish o'g'liga tushiga kirmasmish bir hafta o'tai tushiga kirmasdi yillar o'tib ketibdi и e, o'g'il qiynalibdi juda yam haqiqatdan davlatni boshqarishga unga qolgan ancha vaqt qiynalib yillar o'tib boshqarishda xatolar qilib sekin endi joyiga tushib endi maromida olib yurgizguncha yetti yil vaqt o'tib ketib qolibdida yetti yildan keyin otasi tushiga kiryapti mish işte. keyin tushida otasidan xafa bo'libdi siz mani yosh bola qilib aldadingizmi sanga yo'l yo'riq ko'rsataman uch kunda yolg'iz latib qo'ymayman degandingizku desa otasi aytgan ekanda ey bolam man umrim davomida hamma mandan rozi hech kimga nohaqlik qilmadim mani shu hukmdorligim ostida har bir fuqaroni o'sha adolatsizlik yo'l qo'yilishiga man a, yo'l bermadim deb hisoblar edim de. lekin mani podsholigim bir chetda bitta ko'prik bor ekan shu ko'prikni bitta cheti teshilib qolibdi shu yerdan bir gala qo'ylarni podasi o'tayotganda bitta qo'zini oyog'i tushib ketgan ekan o'sha teshikka oyog'i sinib qolgan ekan o'shanda osmonga qarab nola qilgan ekan shu davlatni hukmdori shu ko'prikni to'g'irlab qo'ysa bo'lmasmidi deb o'g'lim yetti yil shunga javob berishimga to'g'ri keldi mana endi tushimga kiryapman degan ekanda mana ko'ryapsizmi rahbarlikni javobgarligi qancha hozir endi biz deputatmiz hozir yuz mingdir yuz ellik mingdir odamni ovozini olib kelganmiz hali shuni javobini berib olsak ham o'zi shunga yarasha ish qilsak ham katta gap u qolgani уже mamlakatni boshqarish unga da'vogarlik qilish avvalo san shu yukni olishga o'zing tayyormisan yo'qmi ertaga buni javobi bor albatta bor javobi avvalo uni olgandan keyin demak hayvonlarni oldidagi masala uchun ham javob berilgandan keyin endi tasavvur qiling bir odamni oldidagi javobgarlik qanchalik insondan katta irodani talab qiladi har kimga ham emas shundoq ma ma işte yani man tekin sanga saylov paylovidan man sanga deb bersa ham o'ylab ko'radigan darajadagi ishda bu endi bir xillar e man bo'laman yo'q buni avvalo san qayerga kim bo'lmoqchisan nima qilmoqchisan xo'sh mana kuni kecha afg'onistonda sakkizta bola ochlikdan vafot etdi mana yunusefni ma'lumot berishicha yil oxirigacha mana shu yil oxirigacha yana bir millionga yaqin bola ochdan o'lishi mumkin ayni afg'onistonda qo'shnimiz ayni kunda uch million ikki yuz ming bola ochlikdan qiynalyapti afg'onistonda ana shu yerda ham hukmdorlari bor rahbarlar ana shu ikki sakkizta bolani ano kuni bitta deputat chiqib gapirdi sobiq deputat yig'laysiz buni eshitib kichkinasi bir yarim yosh ekan kattasi sakkiz yoshmi to'qqiz yosh bular ochlikdan o'lyapti buni bilasizmi javobgarlik qanchalik shuning uchun avvalo buni yelkaga olishga inson o'zida kuch topa olishi kerak bu man aytyapmanku bu shunga man roziman shu rahbarlikka degan odam bu jasorat aslida jasorat bo'yinga olish oldingmi endi endi uni yuritish bu e, nima deydi u oson emasda xullas bunga har kim ham rozi bo'lmaydi to'g'risi shuning uchun bunaqa savollar berganda insonni oldidagi mana shunaqa javobgarlik mas'uliyat borligini ham savol berish ham unutish kerak emas masalan man bilib turib o'zimni cho'qqa tashlamaymanku tajriba bo'lishi kerak insonda mehnat bo'lishi kerak odamlar ishonishi kerak eng muhimi и o'zi ishonishi kerakki haqiqatdan to'g'ri olib bora olaman va mani davrimda adolatsizlik bo'lmaydi hech kimni burni qonamaydi kimniki shu eng chet joyda ham kimgadir nisbatan adolatsizlik bo'lsa man javob berishim bor bunga degan narsani o'tkazish kerak tanadan to'g'risida endi ayting shu osonmi siz o'zizga bering bu osonmi sizga so'rashyapti odamlar nimaga nomzodni yo'q deb ho'p qarang bu savolni javobi shu пока tushunarli bir mavzu bor u mavzuni rasul boshladi qaysidir mavzuni mavzunid muammoni yechimini yigirma o'ttiz qirq ellik foizga kelganda u muammoni rasul yecha olmasligiga aqli yetdi chekinganmi yechilmagan muammolardan chekinmaganman chekinmaganman nima deydi sal tempni pasaytirgan bo'lishi mumkin vaqt nuqtai nazaridan va fursat nuqtai nazaridan temp sekinlatgan bo'lishi mumkin yoki pozitsiyalar sal boshqacha yo'nalishda olgan bo'lishi mumkin lekin toki muammo -ma yechilmaguncha man to'xtamayman shunisi bor toki deputatlikdan ketmagunimcha shu muammo bilan shug'ullanyapman deputatlikdan ketsam balki to'xtarman lekin deputatlik davrimda qaysiki masalalar muammolar -ma ko'tarib olib chiqayotgan bo'lsam bu tizimli katta katta man hali to'xtatib qo'ymaganman ba'zilar o'ylaydi bo'ldi to'xtat deb o'ylayotgandir yo'q chekinish yo'q yo chekinish yo'q man rasul muxlislar savoliga o'tishdan oldin esimga kelib qoldi hozir nafaqat prezidentlikka biron bir lavozimda ishlash ham bir maqsadmi niyat paydo bo'lganmi hokimiyatdadir balkim mana shunaqa rahbarlikka ham intilish haligi kreslo uchun emas o'sha tizimdagi muammoni yechimi uchun bitta narsa davlatni də uchta da hokimiyati bor qonun chiqaruvchi ijroetuvchi sud man qonun chiqaruvchi hokimiyatda ya'ni xalqni vakillik hokimiyatidaman xalqni vakili sifatida man o'zimni o'rnimni ijro organida ko'rolmayman siz aytayotgan vazirlik ham hokimiyat ham bu ijro organi man o'zimni o'rnimni u yerda ko'rolmayman nimaga mana shuncha vazirlik idoralar bilan hokimiyatlar bilan taqashib odamlarni masalasida yuribmanda ertaga u yerga borib kimnidir qo'lida ishlasam manga kun yo'qku bu aniq birinchidan ikkinchidan man o'zimni ham yo'q u yerda ya'ni ijro yani, man uchun emas agar mani majburlab o'tkazib qo'yishmasa u yerga bu yerga shunda ham tashlab ketuoraman ya'ni hammada har xil yo'l bo'ladi man nima deydi ijroda qolib bo'ladi shu yerdan chiqib olmaysan mana shu tizim xohishing bormi fikring bormi boshqa bosh yig'ishtir mana shu tizim bo'yicha bajarish ke shunaqa bo'ladi yo'q man unaqa qilolmayman o'zimni o'sha bir qolipga solib qo'yadigan boshqa man tasavvur qilolmayman shuning uchun mancha unaqa joyda ishlaolmasam kerak deyman rahmat yani. ho'p ıı, yana bir bor ta'kidlab o'tamiz bu chotki tv bu kanali yakkama ikki loyihasi biz suratga olayotgan manzil bu toshkent restorani rasul kusherbayev bizni mehmonimiz biz sizni suratingizni qo'yib savol yo'llang deganimizda rasulbek juda yam ko'p odamlar savol yo'llashgan u savollarni ta'kidlab o'taman hurmatli bizni tomosha qilayotganlar rejissyorimiz tarafidan saralab takroriy savollar tanlanmagan bo'lishi mumkin lekin munosib va bersiga loyiq deb topilgan savollar bu safar to'g'risini aytaman juda judayam ko'p ekan shu nuqtai nazardan sizdan iltimos qilgan bo'lardim savolni beraman qisqa lo'nda javob berib ha yo'q deb ketaveraman ha yo'q agar tushuncha berish kerakya bo'ldi bo'ldi aytavering ko'rsatuvimiz hamkori bashkent restorani Buni deyotganlarga bu oilaviy taomgoh eng mazali taomlar aynan siz uchun tashrif sizdan xizmat bashkent restoranida. demak muxlislar savoliga o'tishimdan oldin menga sms tarzda yo'llangan bitta savol kelib qoldi aynan issiqlik darajasini graduslarga qarab hisob kitob qilinish masalasidagi fikrga qanaqa qaraysiz yaxshi qarayman aslida shunaqa bo'lish kerak hozir ayni paytda sizni uyingizda отопления isimayotgan bo'lsa ham yoki issiq suvingiz uncha isimagan holda kelyapsa ham shundoq issiq suv uchun pul to'layotbsiz agarki qanaqadir hisoblagich bo'lsa endi u hisoblagich albatta o'sha şey, korxonadan bo'lishi kerak fuqarodan emas o'zlari qo'yib bersinda masalan ellik foizdan past darajadagi ko'rsatgan ko'rsatkich ellik foizdan past darajada agar issiqlikni ta'minlab beraolmayotgan bo'lsa unga umuman to'lamaslik kerak ellik foizdan oshiq bo'lsa to'lash kerak u yog'i u yog'i ana nima deydi uni tabaqalashtirib misol oltmish foizdan bu yetmish mana shunaqa yuz foiz mana shunaqa qilib ellik foizdan pastni umuman to'lash kerak emas bo'ldi man shuni taklif bergan bo'lardim mani o'zimni ham savolim bor ho'p mana s mana shu narsani aytishimini man kutib yuribmanda avtomashinani xarid qilib olib оформит qilmagan sabablardan biri bu avtomobilni to'liq pulini to'lamaganligi lekin pulni to'liq to'lagandan keyin avtomobilni оформить qilish uchun to'laydigan pul miqdori ko'pligi uchun qilmayotganlar bor mana shu masalani ham biron bir yechimi bormi nima deb o'ylaysiz yaqinda nasib qilsa yechim bo'lib qolishi kerak biz deputatlarimiz bir taklif bilan chiqdi hukumatga hozir mana shu yilni oxiriga byudjetni qabul qilishda shu ijobiy yangilik bo'lishi kerak rejalashtirilyapti bo'lsin iltimos ogaayib qo'yn y bo'ldi bo'ldi yo shunga hozir harakat bor hozir bu agar shu takliflar o'tsa natijani ko'rasiz u deputatlar tashabbus qilib olib chiqishdi shuni tushunarli rahmat kattakon tashabbus uchun demak savollarimizni boshlaymiz siz muxlislar tomoninglardan yo'llangan savollar k a deb nomlagan nikos savol kelgan assalomu alaykum savolim qachon musofir yurtlarga borib o'zbek xalqi o'z yurtimizda emas o'sha yurtlarda ishlashni davom etadi hurmatli davlat rahbarlari yana necha yil kutaylik deb yozishibdi qachonki o'zimizni ta'lim sifati o'sha dunyo standartlari darajasida bo'lsayu bizni o'sha ta'limda o'qiyotgan yoshlar o'shalarni talabi darajasida o'qib bitirsa yaxshi bir kasb haqiqiy egasi bo'lsa yoki ma'lum bosa, marhamad, deyem, iş Bil, bir sohada mutaxassis bo'lsa marhamat ular chetga borib ishlaganda ham qorayish bilan ishlamaydi lavozimda o'tiradigan qanaqadir korxonalarda bir yaxshi mutaxassis oylik oladigan bo'lib borishi mumkin ungacha agar <laughs> bilim bo'lmasa yaxshi kasb bo'lmasa qorasishlikka boradida <laughs> shuning uchun ta'lim sifatini yaxshilaganimizda bo'ladi bu o'zgarish qachon debdi endi unga qancha vaqt ketishini bilmaymanman demak baribir ta'lim <laughs> deganimizda maktabga bog'ca maktabga bog'chaga boralariga bog'liq yo'q endi asosiy o'sha sababi shu undan tashqari boyagidak korrupsiya monopoliya va oalar ham aralashib ketib qolgan endi ular ham bor sadoqat samandarova savol beryaptilar nega sizdan boshqa deputatlar passiv nimadan yoki kimdan qo'rqishadi yo nimaga u kishi mani aktiv deb o'ylayapti man shuni tushunmadim endi balki tarmoqda nimada ko'p balki chiqish qilishimdir boshqa lekin man bir narsani bilamanki deputatda birinchi navbatda jur'atli bo'lishi kera jur'at bo'lishi kerak bir xillar e, nima akademik darajadagi bilim bo'lishi kerak deydi yo'q man unga qo'shilmayman deputatda akademik darajasi bo'lishi shart emas bilim yo'q bo'lishi kerak albatta oliy ma'lumot darajasida bo'lishi kerak va ha ya'ni masalalarn anglaydigan kirib bora oladigan lekin akademik olim bo'lishi shart emas akademik olim bo'lib turib lekin uni jur'ati bo'lmasa u hech narsani hal uni foydasi yo'qda shuning uchun deputat tushunmagan narsani akademik chaqirib so'rashi mumkin olimdan fikrlashi mumkin ya'ni uni olib ijobat qilishi mumkin lekin bilim bo'lib turib uni joyida masalani ko'tara olmasa qo'ya olmasa qo'rqoqlik qilsa u umuman keraksiz narsa o'shaning uchun jur'at masalasi ko'p narsaga bog'liq bu masala balki savol javob shu bo'lsa kerak tushunarli ali jn deb yozgan nikosda kelishibdi e, savol yo'llashibdi assalomu alaykum cho'ki t rasul aka jmni rosa gapirasiz lekin hamma gapirgan gapirgan sari bular undan battar bo'lib ketyapti nima uchun hech kimni kuchi yetmayapti bu zavodni yo'q qilishga mani o'ylashimcha e, kattalar bu zavoddan manfaatdormikan bu zavod hech qachon yo'qolmaydi siz nima deb o'ylaysiz dedilar yo zavod yo'qolmasligi mumkindir zavodda boshqaruv prinsiplari o'zgarishi kerak man zavod yopilish tarafdori emasman man zavodni xususiy sektorga sotilish tarafdoriman va zavodga davlat imtiyozlar berishni to'xtatish tarafdoriman davlat xususiy sektorga berib uni qo'llab quvvatlashni to'xtatish kerak растаможка ochish kerak eplasa tortsin ochiq bozor eplamasa katta ko'cha deganiga berish kerak a endi boyagi man kattakonlar manfaatdormi degan fikrni aytibdi ular shu fikringiz manga ham yoqyapti siz to'g'ri yo'ldan ketyapsiz balki shu gaplaringizda jon bo'lishi mumkin shuning uchun man uni ming gapiraman to'g'ri lekin unga qarorlarni man qabul qilmaymiz yo parlament qabul qilmaydi uni qabul qiladiganlari bor ular tushunib yetishi kerakki davlat bo'ynida yuk qilib olib yurishi uzoq vaqt mumkin emas bunaqa bu zarar o'zi Uzu... nima deydi bitta shuni ishchisini o'rtacha <laughs> o'tganda hisoblab chiqishi taxminan bitta ishchisini shu zavoddagi ishchi o'rnini saqlash uchun davlat o'rtacha uch ming dollar har oyda nima qilarkan yo'qotar ekanda pul lekin shu yerda ishlayotgan ishchilar to'rt yuz besh yuz dollar olsa kerak lekin ikki yarim ming dollar davlat yo'qotyapti har bir ishchi boshidan o'rtachada endi misol shunda shu zavod ishlamay tursa demak davlat har bir ishchi o'rni uchun o'rtacha ikki yarim ming dollar foydada o'tiribdimi hozir ishchilarga uch ming dollardan oylik berib yopb osa ham bo'lardada davlat barbir n yobo'lsa <laughs> deyman undan ko'ra yo'q unda davlat olti ming yo'q u zavod beradiku uniisni oylikni davlat yo'qotyaptida раsтаможкаi hisobiga bular olib kiradigan mahsulotlar uchun imtiyoz belgilab qo'y shuni yo'qotyapti davlatda temurjon salom rasul aka yaqinda alisher qodirov chiqarmoqchi bo'lgan va allohga shukur amalga oshmagan taklif haqida fikringiz yoki bu politika e, politikamidi oldindan rahmat debdilar nima ekan u manimcha e, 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 so, e, migrantlardan ma, ha Yo, bu, fıkırır, ma, koşullar, ha bo'ldi bo'ldi migrantlarga soliqmi yo'q endi bu u kishini fikri man masalan unga qo'shilmayman faqat siz emas endi u kishi aynan nimani nazarda tutgani to'liqroq ochilmadiyu balki boshqacha formatda bermoqchi bo'lgandir bu fikrniki lekin shu turishda prямой tushunganimiz bo'yicha masalan man <imitation> ham bu fikrga qo'shila olmayman <imitation> masalan man uni qo'llab quvvatlamagan bo'lardim bu fikrni endi buni yana bizga noma'lum qaysidir jihatlari bo'lsa endi buni bilmadim man rasul aka iloji bo'lsa растаможка ustida ko'proq bosh qotirsangiz biz ham man biz ham minaylik mashinalarni zo'rini qachongacha bunaqa sal qachongacha bunaqa shaldiroq aravada yuramiz debdilar feruz hamid hamatov qarang растаможка masalasi bu iqtisodchi o'sha o'zii mutaxassislarni muammosida ular ko'proq boshqatirishi kerak lekin mana shunaqa растаможкаni joriy qilingan vakolatlarda qaytarib olish ustida biz ishlasak to'g'riroq bo'ladi ya'ni parlament mana shu rastaможка joriy qiladigan uni uh, o'sha me'yorlarni belgilaydigan vakolatlarni hukumatdan ham boshqalardan ham o'ziga qaytarib olish kerak ekan bu vakolatni bermaslik kerak ana shuni ustida ishlasak manimcha to'g'riroq bo'ladi shunga harakat qilamiz tushunarli irodaxon savol beryaptilar <laughs> savol tibbiyot oliygohlarida super kontrakt asosida o'qishga kirish to'g'rimi yoki yo'q imtihon borasida qanday takliflar bergan bo'lardingiz endi tibbiyot oliygohida super kontraktga kirish bir tomondan an nima deydi mantiqsizroq to'g'ri lekin ikkinchi tomondan agar olti yilmi yetti yilmi o'qitiladigan bo'lsa odam balki o'rganar nimanidir man gap u yerga super kontrakt asosida o'qishga kirishda emas gap bitirib diplom olishda bu yerda muammo bor deb o'ylaymanda yetti yil o'qisin mayli pul to'lab kirgan ham bo'lsin lekin u imtihon topshiradi u test u anaqalardan sinovdan o'tadi va u diplom oladi agar sinovdan o'ta olmasa olmaydi aslida to'g'rimi muammo ana o'sha yerda o'sha yerda komissiya bilimi bo'lmasa odamni o'ldirib qo'yadigan darajada bo'lsa bu bo. shuncha yil yurib hali ham o'zgarmagan bo'lsa shu pulni kuchi bilan yurgan bo'lsa unaqa odamga mutaxassis diplomini berish kerak emas marhamat besh yil olti yil umri o'tgandir o'qigandir og'ayni bor ket keyingi yil yana qaytadan topshirsin boshqa o'n yil qayta qayta topshirmaydimi просто ularga diplom bermasin bo'ldi У, kyrish, ou, yoduku, been, de, Elibir, belki, u o'qishga kirish like, a u deydi g'irt тупой ediku deydi kirib qolibdida deydi pulni kuchi bilan endi nima bo'ladi a balki u pulni kuchi bilan kirgan bo'lsa ham so lekin besh olti yil o'qiydi balki shu muddat davomida u yaxshi o'qib ketar qayerdan bilamiz agar yaxshi o'qimagan bo'lsa unga diplom berilmasin bo'ldi все ya'ni o'sha diplom berish masalasini aniq qat'iylashtirish kerak berish kerak emas hammaga marhamat chet ellarda shunaqayu o'qigani hammasi olavermaydi o'qishga kirish oson lekin bitirib chiqib diplom olish juda yam qiyin tushunarli gula avazbekova savol beryapdilar xalq uchun jon berayotgan rasul aka rahmat dardimizni tushunasiz savolim gaz o'zbekistonda qachon qora xalq uchun yonadi iltimos javob bering yo buni gazchilardan so'rash kerak javobigiz shu man endi to'g'risini aytsam qachon deb muddat so'rayaptiyu man hozir man o'n yilda besh yilda desam yolg'onchi bo'lib qolmayg yana buni gazchilar yaxshiroq bilsa kerak lekin gazimiz o'sha tugab qolishi mumkinligini bilaman e, e, keyingi savolni o'qibve'raymi ha o'qiyvering valijon sharipov savol agar sizda beshta narsani o'zgartirish imkoniyati bo'lsa nimalarni o'zgartirgan bo'lardingiz sanamagan <sighs> ekanman man sanab turaman aytib tursangiz demak boshqaruvda birinchi navbatda eng asosiy boshqaruv lavozimlariga mansabdorlar saylov yo'li bilan tayinlashni joriy qilgan bo'lardi bunga kiradi demak o'sha prokuror sudya hokim soliqni boshlig'i masalan shunga o'xshash eng muhim lavozimlarga qanaqadir saylov balki soliq kirmas endi shu asosiy mana shularga saylov yo'li bilan saylanadigan qilgan bo'lardi birinchisi ko'pku <laughs> endi boya sanab o'tdimku masalalarni ikkinchisi korrupsiyaga qarshi kurashadigan organni umuman mustaqil hech kimga bo'ysunmaydigan faqat bo'ysunsa ham yo parlamentga yo prezidentga bo'ysunadigan vakolatlari cheklanmagan qiltirib qo'ygan bo'lardim hop uchinchisi uchinchisi <laughs> <laughs> sudlar yo'lida nimaki mustaqillik bo'lsa shu mustaqillik sari qadam tashlatib hozirgi составni hammasini asosiy sudni o'sha nimasini yangilattirgan bo'lardim hozir boshqaruvchilarni sudda beshinchisi va nihoyat beshinchisi bizni advokatlarimizni o'sha nufuzini juda yam oshirish ustida ishlagan bo'lardim kattakon rahmat sog' bo'ling keyingi savol jemchuk degan nikosda kelibdi savol rasul kusherbayev chiqishlari faqat piar uchun degan gaplarga gaplar ham bor shu gaplarni qanday izohlaysiz a endi shunaqa deb o'ylayotgan bo'lsa shunaqa ular shunday fikrda qolaversin kimdir piar uchun deydi kimdir ish uchun deydi boshqa eng muhimi man o'zim nima uchun ishlayotganimni bilamanku olloh biladi xudo biladi bo'ldi все tushunarli otabek hayitov salom rasul aka benzin narxi tushishiga harakat qiling umuman ko'tarilib ketdiku debdilar yo man to'g'risi man ham qiynalyapman man o'zim moshinamni gaz balonga o'tkazish harakatda yuribman moshinada yurasiz nexsia uchda qurg'ur gaz balon ham oshib ketibdi borku nexsia uchda yurasizmi keyin jayimga qarshi o'sha nexiya uch olganim uchun qarshi bo'lib qolganmanda o'shani olganimda ko'rganmanda bularni asl yuzini ungacha uncha bilmas edim ozgina dam ollishingiz mumkin chunki keyingi savol rejissyorga ekan assalomu alaykum hurmatli rejissyor yusuf aka bilan qilingan intervyu youtubega qo'ymadinglar rosa kutgandim sizlarni ashaddiy muxlisinglarman doim kuzatib boraman iltimos javob bering kutaman oldindan rahmat alloh rozi bo'lsin rahmat e'tibor uchun mohiraxon ozgina issiq jonda kasallik bo'lishi mumkin biroz shamollab yoki bo'lmasam kasallik qo'lida shamollash bo'lgani uchun montaj ishlari cho'zilgan bo'lishi mumkinmi mumkin lekin manimcha mana shu intervyuga qadar albatta siz yana ko'rasiz bu intervyu chiqadi biznikiqchbu qachon chiqadi o'zi g a yo'q ha chiqadi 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 demak keyingi savolsizgao'taz assalomu alaykum rasul aka nimaga moshinalarga растаможка ochilmayapti главный причиnasini ayt samat degan yigitimiz xohish bo'lmayapti kimda sizdan yo'q hal qiladigan odamlardan lekin man bitta narsani aytaman растаможка ochiaigan bo'lsa manimcha raqobat bardoshliligiga shubham bor man boya yuqorida aytdimku uni sababi ya'ni davlat o'zini bo'yinida yukdan qutulishi kerak shuning uchun davlat sun'iy yo'l bilan buni ushlab turibdi bu qat'iy iroda kerak bunga qat'iy iroda kerak shuning uchun ushlab turilgan bo'lsa kerak ho'p e, no, с нами интересно deb yozilgan ekan shunaqa nikosida assalomu alaykum abduvosid aka iltimos yetkazishingizni so'raymiz rasul akaga iltimosimiz shundan e, iborat shifokorlarga shifokorlarga har tomonlama yordam bering tuhmatlardan kaltaklanishlardan noto'g'ri ish taqsimotlaridan qutqaring ularni ilmira bostixonova ilmira bostixonova barno tursunovadan qutqaring ularni na xalqqa na shifokorlarga foydasi tegadi shifokorlar oyligidan tejab o'ziga millionlab mukofotlar olayotgan moliyachilardan qutqaring hurmatli cho'tki tv agar shu iltimosni efirda bermasangiz efirdan tashqari bering iloji bo'lsa ularga beradigan ma'lumotlarim ko'p edi ular bilan qanday bog'lanishim mumkin ekanligini bilmayapman cho tv sizdan iltimos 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 deb uch marta iltimos qilibdilar <coughs> bu savol efirga qo'yilsin desangiz qo'yilsin k tashqarida qaysi qaysiy farqi yo'q yani endi ma'lumotlarim juda yam ko'p bularni yani fikri endi masalan nimaga asoslanib aytayotgan o'zlari biladi lekin ma man aytmoqchi edimki man har shanba kunlari abeddan keyin yani, tushdan so'ng soat ikkidan keyin yani, yangi yo'l shahridagi o'sha lazzat uchinchi yani. degan adres bo'yicha qabulxonam bor 'sha yerda qabul qilaman lekin bu hafta demak beshinchi va o'n ikkinchi noyabr kunlari man yo oltinchi va o'n uchinchi noyabr kunlari man bandman undan keyingi shanbada keladigan bo'lsa yangi yo'lga borib mana marhamat shu yerda man bilan uchrashish mumkin tushdan so'ng ikkidan keyin mavzuni o'rganib chiqasiz yo'q agar man nima deydi harakat qilaman nima ekan yani, o'sha so, aytadigan nimalarim bor deyapti ko'raylik bilaylik tushunarli demak qabul qilasiz ho'p zafar turnazarov rasul aka aytilayotgan taidlar uzr rasul aka aytilayotgan tanqidlaringiz uchun oxirida uzr so'rab tinch qo'yishini so'raysiz undan ko'ra tanqid qilmasdan boshqa deputatlar kabi boriga baraka qilib imtiyozdan foydalanib ishlab yurishi xayolizga kelmaganmikan baribir saylovdan shundoq ham deputat bo'ladiku baribir saylovda shundoq ham deputat bo'ladiku man endi oxirini tushunmadimku lekin boshida a tushunmadimda saylovo'shuodrha xullas baribir deputat bo'lasizku demoqchilara ha shunaqa yanigi saylovdami kim aytdi bu bularni fikrlarida tinchgina bu yerda urg'u nimaga ketyapti boshqa deputatlar kabi boriga baraka qilib imtiyozdan foydalanib ishlab yurish xayolizga kelganmikin yo'q kelgan kelgan bu nimaga kelmaydi har kuni keladi har kuni bir necha bor keladi bu lekin yana aytyapmank boyagi javobgarlik masalasi bor bu yerdagi bu byetta odamlarni oldida javob berish hech narsa emas man qo'limdan keladi o'nta odamni yuzta mingta odamni ham aldash lekin o'zimni o'zim aldaolmaymanku nima qilaman u o'zima o'zim normal javob beraolmaydigan ish bilan shug'ullanaman undan ko'ra o'xshaydimi o'xshamaydimi harakat qilish kerak urinib ko'rish kerak kuch yetguncha imkoniyat yetguncha shuning uchun qanchaki odam mazza qilib boriga baraka qilib mazza qilib yashagan sari odamni ruhi qiynalib boradi ruhan odam 'shuning uchun odam ko'proq o'zini qiynashi kerak harakat qilishi kerak qanchaki qulay sharoitga moslashsa anaqa odamni ruhan anaqa bo'lib boradi passivlashib eshitmay qo'yadi ko'p narsani manimcha shunaqa qarang man savolni noto'g'ri yozilgan joyi bor ekan ma'nosini tushundim amirxon amirxon degan nikosda kelgan ekan assalomu alaykum tonirovka masalasida kelgan ekan pullik va pulsiz ya'ni puli bor odam tonirovkada yursa bo'ladi puli yo'q odam bu narsadan foydalana olmaydi bunga ombudsman tashkiloti e'tiroz bildirish kerak emasmi degan ekanlar plati litiy bo'lib qoldiyu deb yozib qo'yidil e'tiroz qilish kerak hamma xolos e'tiroz qilishi mumkin e'tiroz qilinsin biz ham e'tiroz qilyapmiz lekin shu eshigidan uyog'iga o'tmayaptiku qarza qancha nima qilganimiz sari man o'laman qarzsizi yuz foiz qarshiman bu har bir insonni huquqi bor o'zini sog'lig'ini muhofaza qilish choralarini ko'rish birinchi navbatda bu sog'liq bilan bog'liq a endi bu yerda puli bor odam solig'iga qaraydi puli yo'q qaramaydi deb davlat bunaqa odamlarni tabaqaga ajratish kerak emas mana shu yerda davlatni prinsipi ya'ni ijtimoiy adolat tenglik prinsipidan chekinayotganini ko'rish mumkin man endi bu bir ikkita odamlar xohishi bilan bo'lyapti shekilli manimcha atak dollar bundan boyib ham qolayotgani yo'q faqat qarg'ish olib yozib faqat davlatga nisbatan ishonch kamayishiga hissa qo'shyapti shuning uchun endi shu odamlarga insof bersin balki o'zgarishlar bo'lib qolar shunda yaxshi bo'lib qoladi agar mani qo'limda bo'lganda hoziroq to'g'irlab qo'ygan bo'lardim to'g'risi o'zingiz tonirovkada yurasizmi yo'q yo'q без тоник ki. ho'p keyingis pardada yuramanman parda taqib yuraman bu ham oqarib ketguncha ha u uni ham qo'ygani manga parda ham ha. ha, un uncha kerak emasd shu birinchilardan bo'lib qo'ydimki shu pardaga ruxsat edi rosa talashdik oxiri qo'yib oldim shu gai yozsa birinchi mandan boshlab yozsin sudlashamiz deb atayin qo'yib oldimda keyin namuna qilib yo'q yo. hozir qish vaqti kerak emas yozda kerak bo'ladi keyingi savol ho nargiza abdullayeva assalomu alaykum iltimos savolni bering nega bizda hamshira va farroshlarni oyligi kam bu tarifikatsiyani tарификаtsiyani yoki tarifikatsiya deydimi anovi oylik miqdori ha oylik miqdori umumiy razryadlarga qarab ham belgilanadida ish разd o'sha razryadni noto'g'ri belgilanganligi aynan jismoniy mehnat talab qiladigan yoki oliy ma'lumotdan o'rta ma'lumot talab qiladigan o'sha sohalarga nisbatan o'sha razryad past belgilanib oyliki past belgilanayotgani bilan bog'liq bu o'sha bu, bu noto'g'ri aslida jismoniy mehnat bilan shug'ullanayotgan odamni ham nima deydi qanchadir kuchi ketyapti energiyasi aslida bu insonni qancha vaqt manimcha o'shu energiya sarflayotganligi ishni og'ir yengillik darajasida mas'uliyati bilan birga hisoblab chiqilishi kerak man masalan farroshlarniki eng past bo'lishi umuman noto'g'ri deb hisoblayman farroshni oyligi kerak bo'lsa o'sha korxonani rahbarini oyligi bilan bir xil bo'lishi kerak chunki rahbar farroshlik qilolmaydi yoki rahbar qilishni ep ko'rmagan ishlarni farrosh qilib yuribdi eng ana nima jolarni tozalab o'shaning uchun mani fikrim shunaqa korxonani rahbari bilan farroshniki teng bo'lishi kerak ana o'shanda marhamat kim xohlasa farrosh bo'lib ishlasin nim nimaham konkurs bo'lsin uni ham bir innovatsion odamlar o'zini ustida ishlaydi ishlaydikeyin farroshlarni nima deydi farroshlik qilish bo'yicha yangicha bir usullari paydo bo'ladi qanaqa qo'ltg qimayi qo'l tegdi bo'lmaydi yurakdan ishlaydi toza tutadi hammasiga yaxshi qaraladi hozir holatda bir xil biz bilamiz bitta supurgisi bo'ladi bitta shvabra bilan tryapka bo'ladi shu ko'pinchada endida и bir xil norozi bo'l uni qancha oylik beryapti o'zi shunga qarash kerak hamshiralarni ham o'sha vrachlar ko'pincha ukol qilishmaydi hamshiralar qilishadi lekin uni juda mas'uliyat javobgarligi katta agar bitta noto'g'ri qilsa o'lim bilan ham tugashi mumkin qamali ha o'shaning uchun mas'uliyat nuqtai nazaridan qaraganda hamshirani ham oyligi vrachnikidan kam bo'lishi kerak emas marhamat endi vrachyo' biz o'qib qo'yganmiz deydi marhamat xususiy sektorda nima qilsa qilaversin qancha qanha lekin davlat hech bo'lmasa uni keskin farq qildirish kerak emasda mani fikrim shu temur usmonovdan birgina savol rasul aka o'zbekiston futboli rivojlanishi mumkinmi mu? korrupsiyasiz mana misol braziliyada agarda iqtidorli futbolchini o'rniga biror bir pora evaziga oddiyroq bola olinsa buni muxlislar kaltaklashadi nega bizda haliyam korrupsiya endi qaysi soha bor korrupsiyadan nari bo'lganki futbol korrupsiyadan korrupsiyasiz bo'lsin endi nima rang rangni olganda u ham endi shuning uchun futbolistlar ham futbol ham o'zbekistonni ichida agar boshqa sohada bo'lsa unda ham bo'ladi lekin man to'g'risini aytsam jahon chempionatiga chiqish boshqa degan bir nimadga katta orzularga berilishni to'xtatganman to'g'risi man charchaganman man taqdirga tan berganman bo'ldi все yaxshisi bir boshqa davlatlarni tanlab olganman o'shalarga болелщи qilib o'tiraman to'g'risi hattoki deputatimizni ham umidlariniyo'q bu yaqinda so'nmagan bunga ancha bo'lgan so'nganiga shundan keyin umid qilib qo'yan balki o'xshasa o'xshab ketdi agar chiqib qolsam umidiniz so'ngandan keyin o'yinchilar almashinuv bo'ldi ular ham umid uchquni uyg'otmadi hali baribir jahon chempionatiga chiqdingmi chiqmadikku yo'q endi o'yinchilar o'zgargandan keyin o'yinni uslubi o'zgargandan keyin umid uchqunlari avlod almashinuv bo'lsa ham foydasi yo'q uslub uslubni nima farqi bor natija bo'lishi endi yani, balki natija berib qolar kelajakda yo'q mayli berib qolar lekin rosa shu anaqa bilan ya yashay yurib odam nima deydi <laughs> ha nima deydi endi de, nima qilib qilbordida ham oldin paydo bo'lgandida bu bular <laughs> uzoq tarixga egada endi 'shani uchun rustam halilov assalomu alaykum chok ijodkorlari baribir <laughs> meni kommentariyamni o'qimaysizlar <laughs> mayli baribir yozib ko'raman nimaga desangiz bekzod aka bilan qilgan intervyuingizda olganinizda savol yozgan edim o'qimadingiz ho'p mayli saviyasiz savol bo'lgandir balkim savolim shunday shundan iboratki ha saviyasiz savol bo'lgandir balkim savolim shundan iboratki rasul aka monopoliya va rastamoshka olib tashlashlariga qanchalik ishonasiz yoki nasib bo'lsa yaqinda noyabr oyida muhtaram prezidentimiz rossiya federatsiyasiga safar qiladilar agar mdh ga qo'shilsa nimalar kutyapsiz bu bitimlar bu bitimlardan biz migrantlar biror biz biz migrantlarga biror foydasi bormikan axir rossiyada ishlab charchab ketdiku iltimos savol o'qing dedilar rustam xaridov endi emas manimcha yevrazies nazarda tutmoqchi bo'lgan o'sha yevroosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilish masala hozir biz kuzatuvchi maqomidamiz agar unga qo'shiladigan bo'lsak davlat yutqizadigan tomonlari ham bor yutadigan tomonlari ham bor lekin bitta narsaki o'sha yevroosiyo iqtisodiy ittifoqga a'zo davlatlarda nima deydi -da, таможенный ya'ni bojxonasi o'sha tartiblar bo'yicha ishlashga majbur bo'ladi boshqa davlatlarnikidaq растаможка degan masala qayta ko'rib chiqiladi biz u tomondan yutarmiz lekin o'zimizni mahalliy tadbirkorlarimiz bor ular unga dosh bera oladimi ularni mahsulotiga degan savol bor o'shaning uchun bu ellikka ellik lekin migrantlar masalasiga kelsak manimcha migrantlar bundan yutsa kerak ozgina bo'lsa ham qaysi ma'nodaki o'sha patentlar qanaqadir yengillashtirilar to'lovlar yengillashtiriladi ularga nisbatan chunki bitta ittifoq tarkibida bo'ladiyu iqtisodiy ittifoq balki man hozir aynan migrantlar nimani yutishini aniq bilmayman keyin uni ham qoidalari bir qotib qolgan qoidalar emas ittifoqqi ham balki o'zgarishi mumkin qani vaqt ko'rsatadida to'g'risi lekin oddiy fuqarolar ko'proq narsa yutsa kerak tanlov imkoniyati ko'paysa kerak iste'molchilarda tushunarli anisa anis savol beryaptilar assalomu alaykum hurmatli rasul kusherbayev biz samarqand shahrida tursak ham gaz yo'q suyultirilgan gaz ham vaqtida berilmaydi svet yana o'chyapti shuni prezident biladimikin yoki bilib turib chora ko'rmaydimi odamlar qachongacha madikorlikka ketadi xalq norizi iltimos fikringizni qoldiring alloh panohida bo'ling debdilar bilmadim endi biladimi yo'qmi endi ularni qishloq gazi yo'q qishloqlar ko'p bizada aholi punktlari и e o'zi bir qism aholi punktlari shu gaz pa bosimi past bo'lgani uchun uzib tashlab suyultirilganga ham o'tkazilgan endi normal infrastruktura bo'lmagandan keyin hech bo'lmasa svet normal berilib turilmasa gazdan ham uzib qo'yiladigan bo'lsa bu bu mantiqsizlikda aslida bu, bu o'sha sohada ishni ketmayotganligini bildiradi shuning uchun endi bir qo'pol gaplar kelyaptiyu ayt odam o'zini ushlaydida bu 'shu energiyani uzib qo'yayotganlar o'ylash kerakda agar gazsiz o'tirgan bo'lsa demak elektrni qilib berish kerak keyin elektrdan qishi bilan unga faqat gaz balon beradida u ovqat qilishga uyni isitishga yo'q bitta g'alati tendensiya holat borda bizda mana toshkent shahri to'qqiz qavatli o'n ikki qavatli uylar borda gaz gaz ulanmagan ularga ular elektr pechda ovqat qilishadi isitishga ham o'shani ishlatadida ya'ni elektrdan ko'proq foydalanadi asosiy ularga shu elektr to'lovida ellik foiz imtiyoz bor lekin qishloq joylarida ham gaz yo'qku gaz yo'q uylar bor boshqa bor ular ham elektr ishlatishadida lekin ularga imtiyoz yo'q ko'ryapsizmi mana shu yerda ikki xil ajratish borda aslida bo'lishi kerak demak ularga aslida endi yani. shaharlik odamga berilgan imtiyoz qishlog'iga ham berishi kerakda qishloqda odamni nima endi bir joyi kammi yaqinda chinozda shunaqa muammo bo'ldi mana energetika vazirligiga chiqib haligacha mana cho'zilib yotibdi e, nasib qilsa hal bo'lib qolar baribir hal qilmaguncha qo'ymaymiz hal qilamiz lekin bitta qishloqni biz ketidan yuribmiz lekin unaqa minglab bizni qishloqlar bor va shunaqa qishloqlarda Iı, gaz berolmayapmizmi ular baribir elektrdan foydalanib yo uyni isitadi yo elektr plitada ovqat qilishi mumkin shuni hisobga olib ularga ham berish kerak imtiyoz toshkentda beryapmizku boshqalarga to'g'rimi adolatli bo'ladi odina abdukarimov assalomu alaykum e, deputat emas ish ustasi sifatida kusherbayevni taniyman to'g'risi hurmat qilaman savol debdilar davlat ishi deb yaqinlaringizni ota onangiz rafiqangiz bolalaringizni ranjitib yo dillarini og'ritib qo'yganmisiz va olloh yo'lida kechirim so'raganmisiz hech shirinlik pishirib ko'rganmisiz debdilar ikkita savol mani ota onam o'tib ketgan olamdan o'tgan endi shu yaqinlarim bor aka ukalarim ayolim bolalarim bor ish yuzasidan ba'zan xafa bo'lib turishadi ularga e'tibor qaratmayotganimdan xafa bo'lishadi uyda kam bo'lishimdan endi ayolim ko'proq yoki qanaqa ba'zan haqiqatdan anaqa qattiq hmm, qizishib yo bir masala qattiqroq kirib ketib qolaman ular xavotir olishadi o'shanda to'xta deb qandaydir xafa bo'lishi mumkine kechirim so'rayshizmi yo'q kechirim so'rayman bu meni ishim man aytganman ya'ni man bilan yaqin bo'lmoqchi bo'lgan odam baribir bilishi kerakda shunaqa xullas o'rtoqlar bola o'zi ichida to'polonchi bola ekan o'ziga nisbatan kechirim so'ramas ekan bola ekan shirinlik masalasida shirinlik tayyorlab ko'rmagan ekanman shuni hozir o'ylab qoldim balki bir urinib ko'rsamikan mandan yaxshi shirinlikchi ham chiqib qolarmikan a achchiq gapiradigan odamdan kim biladi endi yaxshi balki o'xshab ketar shirin quymoq bir o'ylab ko'rishim kerak lekin tuxum tuxum qovurib mana bunaqa ishlarni uncha muncha qilib turaman anaqa bn tayyorlab sal uyda odam bo'lmaganda o'i tushunarli shurik xo'jayev assalomu alaykum duxingiz yetsa o'qib eshittiring o'qing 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 iltimos edilar rasul aka bizda erkak ayol chetga pul topishga chiqish qachon to'xtaydi duxi vahe bu yerda o'rni yo'q duximiz bo'lmaganda olmasdik lekin mana shu savoli beribsiz rahmat xo'jayev o'zi o'qing o'qing deb siz o'qidim man lenin bo'lib keting bilmayman qachon to'xtaydi man nimalaqaman birovga chiqib ketishiga yo'q agar er xotin o'zlari xohish bilan chiqayotgan bo'lsa chiqaveradida u endi bu to'xtab qoli qonun qabul qilib qo'ysak to'xtab qolishi mumkin chiqmaysan hech qaysing deb lekin unda boqishga to'g'ri keladi u erkinligi cheklanadida uni shuning uchun qachon to'xtayi qachonki o'zlari chiqishni xohlamasa to'xtaydida shunaqa bo'lsa kerak hop adham mamatov assalomu alaykum raslaga gmga ayrim detallarga kimlardir o'z ulushini qo'shib olgan deyishadi shunga nima deysiz man ham shunaqa deyman menda ham shunaqa nima bor bizda ham shunaqa shubhalar bor bu yerda qo'shib olishdanhqi o'rtakashlar juda yam ko'p to mahsulot ishlab chiqaruvchidan to bu zavodga kelib detal yig'ilgunga qadar o'rtada ham o'yinchilari bor ya'ni ha ya'ni a, zavod o'zi xarajatlarni qisqartirib narxini pasaytirishga moslanmaganda aksincha xarajatlar ko'paytirib pul o'zlashtirishga qaratilgan hmm. prinsipi tushunarli keyingi savolga o'tsam bo'ladi ho'p assalomu alaykum savol rasul kusharbayev siyosiy chegarasi qanaqa ya'ni nimalarni tanqid qila oladi nimalarni tanqid qila olmaydi bilmayman buni to'g'risi oldimdan nima masala anaqa chiqib kelgan bo'lsa qilganman to'g'ri man tegmaydigan mavzular ham bor tega olmaydigan mavzular ham bor assalomu alaykum iltimos savolni o'qing oldindan rahmat uzavto hech kimni kuchi yetmayapti hattoki prezident tanqid qildilar va lekin foydasi nol bo'ldi sizlar ko'tarayotgan mavzuni aksini qilish voqishda va kulgandek tuyulyapti va albatta buni yechimi uchun oddiygina uzr bilan qutulishyapti nega unday bo'lmoqda demoqchilar nega unaqa bo'lyapti faqat ular endi shuni nima deydi yechim bo'lishini xohlamoqchi emasda manimcha qanaqadir kelib turgan joyi borki doimiy o'shandan olmayapti endi pul jigardan bo'lgani bilan bog'liqmi bu boshqami ну aniq bilamanki bu xalq manfaati bilan bog'liq emas iste'molchi manfaati bilan bog'liq emas Uh, endi masalani bitta ko'tarish bilan hal bo'lmasligi mumkin biza bitta ko'tardik nega hal bo'lmayapti bunga vaqt talab qilinishi mumkin davlat rahbari ham tanqid qilyapti keyin mana boshqaruvda o'zgarishlar bo'lyapti bular balki moslashishni boshlar o'zgarar qani ko'ramiz o'zgarmasa lekin maana shu aytganim boyagi fikrim zavodni sotish kerak xususiyga boshqaga sotish kerak bo'ldi davlat bu bo'yindagi yukdan qutulish kerak bo'ldi bu ana bitta voyaga yetmayotgan bolaga o'xshaydida уже uylanadigan yoshga yetib kelgan lekin hali ham yosh bola ota onasini qaramog'ida yuradigan bolalar bo'ladiyu ana nima deydi onasini bolasi deydimi mana yig'loq bola xuddi shunga o'xshaganda bu ham kop katta bo'lib qolgan уже bo'ldi endi o'zi yurishi kerak boshqa lekin hali ham shu chiqmaydida onasini qo'ynida shunga o'xshagan bu man zavod shunga o'xshataman uni sabab balki sunnat qilinmagandir mayli yaxshi natija kutib qolamiz javlonbek javlonbek normurodov assalomu alaykum boshlovchini o'tkiri rahmat kattakon deputatlarni xalqparvari rasul kusherboyevga savolim shu bugungi kundagi narx navo hozirgi o'rtacha bir yarim million so'm oylik yetadimi siz nima deb javob berasiz u nima bitta kishimi va uni talablari nimalardan iboratligi bilan bog'liqda agar yaxshi o'rta yashashni xohlaydigan bo'lsa bitta odamga ham yetmaydi bu agar yo'q imkoniyat qanoat qilib faqat non choy cheklangan nima bilan biroz yashasa yetar endi yöndü... man uni bilmaymanku uni xarajatlari nimardan iborat savolda so, muzaffar yo'ldoshev ayrim deputatlar o'ylarmikan xalqni muammosini o'zgartirmasdan ko'tarmasdan yechim topmasdan ishlamasdan uxlab yotgani oylik olgani vakolatlarini suviste'mol qilayotganligi uyarmikan bilmayman yani, endi ularnikini bilmaysiz to'g'rimi endi kimdir agar shunaqasi bo'lsa bilmadim o'zi Uz... yani shunaqasini topinglarda de... keyin so'ranlar ho'p keyingi savol abdumalik abdubayev assalomu alaykum cho'tki tv ijodkorlari birgina savolim barcha barcha muammolarni o'zida muammoni o'zida hal qilsa bo'ladiyu savol qachon o'zbekiston prezidenti oddiy xalq bilan putinga o'xshab onlayn video translyatsiya o'tkazadi iloji bormi bizni yangi o'zbekistonda manimcha iloji bo'lsa kerak buning uchun o'zini matbuot kotibi bor prezidentni shu matbuot kotibi и e buni o'tirib o'zlari o'zlarini darajasida muhokama qilib chiqish kerak manimcha buni texnik imkoniyatlari manimcha yetadi hech qanaqa muammo yo'q bunga qilsa bo'lar endi uni yani ular hal qiladida endi bu bizni darajamizdagi masala emas bizni idora emas lekin mani fikrim qilsa bo'ladi yani endi qachon bo'lishini ular hal qiladi Son so'nggi savol aziz mamedov assalomu alaykum ijodkorlari assalomu alaykum rasul aka abror muxtor ali haqida fikrlarini bilmoqchi edik debdilar man u kishini yaqindan tanimayman ko'rishmaganman ham lekin ayrim paytdarsha chiqishlarini eshitib turaman shuning uchun mani nima fikrim o'zini o'sha diniy sohada mustaqil fikrga ega bo'lgan imkon doiras shu nimalarini o'zini qarashlarini yetkazib boradigan odam ba'zi fikrlarga man qo'shilmayman to'g'risi ayrim holatlarda o'zincha anaqa qat'iyroq radikalroq fikrlari ham bo'ladi ayrimlariga man qo'shilmasman lekin bilganim shuki u kishini diniy sohadagi bilimlari masalan yuqori manikidan ko'p shuning uchun u kishi diniy sohada nima aytayotgan bo'lsa to'g'ri aytayotgan bo'lsa kerak deb hisoblayman lekin shu shu bilan birga diniy sohada mubashir ahmadni man kuzatib boraman shu ularni ham fikrlarini boshqalarini ko'proq shularnikini kuzataman qaysi <laughs> bitta <laughs> bo'lsa ham siz qabul qilmaydigan fikrlari endi ko'p tarmoqlarda muhokama bo'lib ketdiku masalan ayollarni o'sha nima deydi psixologiyasida bor erkaklar an nima deydi kalta yeyishga moyillik bor edi nima dedi de de bir kuch ishlatishga moyillik ayollarda o'zi shunaqa bor o'zlari xohlaydi deganroq yani, shunga yaqinroq bir fikr ay manimcha ketuvdi shekilli shunaqaroq fikr aytuvdi buni kesib olib berishimiли boshqami lekin men ham shu ko'ruvdimki и mani nazarimda u to'g'ri bo'lmasa kerak ayollar erkaklar ularni urib turishini xohlamasa kerak va man bir ikkita shu ayollarni ham fikrini eshitdim juda yam bunga keskin bo'lgan shuning uchun siz ko'rgan bo'lishingiz mumkinda odamlar kesib yolg'on ko'rsatish şu Yo, balki shunaqa bo'lgandir balki balki bo'lgandir yani endi man uni to'liq masalan ko'rmadimki lekin endi u yerda masalan psixologlar shunaqa deb hisoblaydi deganda ham bilmadim endi mojеt psixologlar noto'g'ri aytyaptimi man masalan psixologlar shunaqa desa ham man qo'shilmagan bo'lardimda u balki boshqa jamiyatlarda bordir shunaqa lekin manimcha bizni o'zbekistondagi jamiyatda ayollarda bunaqa moyillik yo'q endi ba'zi bir e, mamlakatlar bor shu e, axloq jihatidan sal charchagan e, no, yoki axloq sal buzilgan jamiyatlar bor yevropada boshqa balki utlarda shunaqa bordir shunaqalar ko'proqdir balki sadizm kasaliga yo'liqqanlar bo'ladi shunga o'xshagan tushunarli yana bir bor ta'kidlab o'tamiz yakka ikki loyihasi biz olayotgan manzil tashkent restorani suhbatdoshimiz deputat rasul kusherbayev bugungi berilgan savollarga javoblar uchun katta rahmat o'zingizni qarashlaringiz o'zingizni shaxsiy fikrlaringiz uchun ham alohida minnatdorchilik bildiramiz va albatta har doim biz ko'rsatuvimizga taklif qilgan qahramonlarimizga beradigan savollarimizda uch donasi birinchisi sizni suratingizni qo'yib savol yo'llang deb siz bilan kelishgan kunimizdanoq mana shu kunga qadar agar man mana shu suhbatga borsam mana shu yigit manga mana bunday savol berganda edi degan fikr o'tdi man bermadim shu savol bormi <laughs> o'ylab ko'rmagan ekanman shuni ho'p ikkinchi savol uh -huh. bugun man sizga bergan savollarim ichida biroz qalbingizni og'ritgan savol bo'ldimi yo'q bo'lmadi bugun man bergan savollar ichida eng ma'qul kelgan savol mani oilam haqida mani shu shunga yaqinroq shu oilam haqida gapirishga majbur qilgan o'tmishim haqidagi shu savolingiz man ko'p aytmagan gaplarni aytdim buni ko'p bo'lsa aytmas edim balki shunisi qiziqroq bo'lgandir man uchun shu ma'qul a lekin boyagi savol endi esimga keldi nima haqida so'ragan bo'lardingiz deb o'ylamagan ekanman hmm. lekin mani nima deydi otam otam shu otalarim nima ish kimlar bo'lgan shular haqida ham so'rashadimi deb ba'zan o'zim qiziqamanda to'g'risi lekin buni ko'pchilik so'ramaydi bizga aytdinizku boksyor bo'lganlar <laughs> o'qituvchi bo'lganlar <laughs> yo'q bobolarigiznimi ha masalan a, mani faqat otam emas otalarim bor masalan kelib chiqishim tarixan qanaqa o'zingni tarixingni bilasanmi avlodiyni bilasanmi mana shunga o'xshagan to'g'ri to'g'ri e'tirozingiz lekin mingta savol kelgandan keyin man albatta qisqartirishga hakat qilaman berdi deb hisoblang keling bilaylik shuni ham kim bo'lishgan bobolaringiz man o'n ikki otamni nomini ham sanab bera olaman o'n ikkinchi otam hozirgi qozog'iston hududida bir buloq ochilgan qoraqalpoq deyishadi shu kishini nima deydi nik nik klichkasi o'shalarni shunaqa laqabiga qo'yilgan Hmm. ularga atab qo'yilgan u kishi o'zlari ochgan va shu joyni buloq ekanligini bilganlar buloq chiqishini e, suv chiqishini bolalarga aytishgan shu joyda chiqmagan keyin biroz surib yana qaytadan kavlatgan shu yerdan issiq suv chiqadi haligacha butun qishloq shundan foydalanadi e, <coughs> masalan o'n yettinchi ota ajdodim qozoqxonini qo'lida lashkarboshi bo'lgan u kishini bilaman hayotlarini o'qiymiz e, keyin o'zimni yettinchi yettinchi sakkizinchi otalarimiz hozirgi biz yashayotgan yangi yo'lda o'sha qishloqlarga asos solgan odamlar bo'lgan keyin o'zimni katta otam ya'ni dadamni dadalari shu o'n to'rt yoshida butun boshli anaqa no brigadirlik qilgana shu odamlarga boshlib o'n to'rt yoshida odamlar ochlikdan saqlashga harakat qilganlar man bunaqa misollar ko'p to'g'risi man hech e, e, hech uyalmaymanki ularni haqida gapirib berishga e, ular haqida ma'lumot berishga ba'zilar aytadi qayerdan bilasiz bui biz shajara degan narsa saqlab qolingan shunaqa yozilmagan ba'zan yoki yozilgan shunaqa qonun qoidalar borki ya'ni e, biz shularni asosida shunday shakllanib shu yergacha kelganmiz и e, e, qayerdandir chetdan kelib qolmaganmiz biz mana shu yerdad tug'ilib shu yerda ildiz otib yashayotgan bitta nima nima deydi millionlab yurtdoshlarimiz bittasimizda shuning uchun e, agar kelajakda agar so'rab qolishsa man yana batafsilroq aytib berishim mumkin misol uchun shular haqida ham man aytgim keladi e, mani ajdodlarim haqida gapirgim keladi lekin buni ko'p so'rashmaydi <laughs> ha yeah. bu ham bir mavzu to'g'ri bu balki mani kamchiligima lekin yuqorida aytganimdek ko'p savollar kelgan bildim o'zi tinmai lekin siz hech ham xavotir olmang bizada shunaqa imkoniyat bor mana xudo xohlasa yaqinda bayram kelyapti qonun qabul qilinganligi undan keyin ham yana bitta suhbat qilib borishimiz mumkin siz yeah, bilan bilamiz mana telefoningizdan ko'rib turibmiz internet tarmog'idan foydalanasiz e'tiborsiz emasiz kuzatuvchisiz aynan bizga o'xshab faoliyat yuritayotganlar orasida nisbiy tushunchada olganda choтki tvni nima farqlari bor sezildi man hali ko'p kuzatganim yo'q bizani emas boshqalarni kuzatgansizku ha bugun siz bizada ishtirokchisiz shundan keyin ha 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 nisbatan anaqa erkin savollar keyin erinmasdan savollarni ham o'qib chiqyapsiz man bir ita joyda shuni oxirigacha ham m o'qirmikan yo bo'ldi deb to'xtatib qo'yarmimkan desam erinmagan ekansizlar savolni ham oxirigacha beryapsizlar ну keyin a nisbatan shu erkin savol berishda ham sizlarda nima deydi cho'chimayapsizlar bemalol beryapsizlar man nima desam eshityapsizlar ba'zilar savol berishni o'zidan cho'chiydi to'g'risi savol berayotgan odam cho'chishi endi javob berayotgan odamni qarangda nima ahvolga tushadi chunki buni sababini aytaman cho'tki tv ijodkorlari eng asosiy qiladigan ishlari bu ishlash ishlaydmi ishlayapmiz ha ho'p yana bir bor ta'kidlab o'tamiz bugungi suhbatdoshimiz uchun ajratilgan vaqt va sizlar bizni tomosha qilib nimadir manfaatdor bo'lgan bo'lsanglar juda ham xursandmiz mandan oldin rasul aka esa siz xayrlashib olasiz tomosha qilib turganlar bilan rahmat e'tibor uchun sog' bo'linglar salomat bo'linglar sizlarni ham ishinglarga rivoj nima deydi qachon qayerda ko'rishib qolsak ham ko'rishgan vaqt ko'rish kunimizcha undan keyin ham ilingan joyimiz omon bo'lsin hammamizni rahmat kanalimiz nomi cho'tki tv loyihamiz yakkama yakka ismim abduosid lekin man bu insonni tilaklariga bitta qo'shimcha qilaman rasul gusherbayevni ko'chada ko'rib qolganinglarda muammo etishlik ehtiyoji bo'lmasin yaxshilikda yaxshi joylarda ko'rish nasib qilsin xayr salomat bo'ling